qanaqasiga matematikani fanlar otasi deb aytish mumkin. Universitetga ham bolalarni matematika, aynan matematika sohasiga kirishi juda qiziqishi past. Nimaga o'zi universitetga kirish kerak? Amerikada yoki masalan Yevropada matematikani bitirganlarning eng ko'pi boshqa sohalarga ketishadi. Matematika bu universal til. Ma'lumki, yangi universitetlarni qurish bu xuddi startap loyihaga o'xshaydi. O'zbekistondagi birinchi avtonom jamoat universiteti bu nima degan? Ehtimoliy nazariyasi nima ekanligini tushuntirib bersangiz. Amerikadagi eng zo'r muhandislik universitetlarini qarasangiz, ijtimoiy va gumanitar fanlarni o'qishingiz majburiy. Germaniyaning muhandislik bo'yicha eng ulug'or universitetiga borib qolish o'zi qanaqa yuz berdi sizda bo'lmasdan? Ispaniyada universitetni bitirganingizdan keyin diplomga qirolni o'zi qo'l qo'yadi. Talaba bilan qanaqadir muammo chiqadigan bo'lsa yoki nimadir hal qilish kerak bo'lsa, talabani o'zi bilan emas, uni ota-onasi bilan gaplashiladi, unga telefon qilinadi ularga yoki bu talabaning shaxsiga nisbatan hurmatsizlik emasmi? O'zi mana savol beradigan bo'lsam, men mana institutga tayinlanayotgan paytimda высшая математика bo'yicha bir yil bordim repetitorligi. Высшая математика Rosh Tarunovich degan repetitorim bo'lardilar. Juda ham yaxshi o'rgatardilar, yaxshi tushuntirib berganlar. Men o'sha payt matematikani, ya'ni sonlarni, sinus, kosinuslarni hayotda nega kerakligini o'zim tushunishi ko'rishni boshlaganman, ya'ni matematikani ko'zim bilan ko'rishni boshlaganman hayotda sekin-sekin. Ko'pchilik bu narsani tushunmaydi. Matematika masalan hayotda kerak bo'lmaydi deyishadi yoki masalan sinus kosinusli hayotda kerak bo'lmaydi deyishadi. Mana yoki masalan matematikani chuqur o'rganmagan odamlar ham shunaqa fikrlarga qo'shilishni boshlaydi. Shunaqa holatlarda agarda sizga mana shunaqa fikr bildirishgan deydi, nima degan bo'lardingiz? Nega bu noto'g'ri fikr o'zi? Bilmadim, balkim to'g'ri fikrlar. Men o'zim matematika fanlar turkumidan dars o'taman. Asosiy maqsadim qanaqadir texnologiya formulalarini yodlatishmas talabalarga. Asosiy maqsadim o'sha ketma-ketlikda mantiqiy fikrlashni, o'ylashni o'rgatish. Matematika o'zi ko'p narsalarga o'rgatadi. Bu matematika deganda bu qanaqadir ko'p sohalarda ishlatiladigan yoki ko'p muammolarni yecha oladigan universal asbob bu matematika. Lekin shu bilan birga oddiy odamlarning hayotida ham juda muhim rol o'ynaydigan narsa. Deylik, masalan, x plus 2 barobar 3 degan misolni ishlasangiz, bu siz bu misolni ishlayotganingizda albatta abstraksiyaga o'rgatadi. Ko'p muammolarni abstrakt o'ylab, umumiy o'ylashga o'rgatadi. Yoki mana masalan, o'sha sinus kosinus muammolariga keladigan bo'lsak, odatda tenglamalarni ishlashga to'g'ri keladi. Tenglamalar har doim ayniqsa o'sha trigonometrik funksiyada ishlatiladigan bo'lsa, non linear, chiziqli o'ylamaslikka, kreativ o'ylashga dalda beradi va bu narsa menimcha hayotda juda qo'l keladi. Hayotda biz har kuni qanaqadir yangi qarorlarni qabul qilishimiz kerak. Yangi qarorlarni qabul qilayotganda mantiqiy fikrlashimiz, didaktik fikrlashimiz yoki qanaqadir muammolarni ketma-ket yechishimiz bu juda muhim narsa. Bu narsani hamma qiladi. Va o'sha yoshlikdan faqat o'sha matematikadan shug'ullanayotganingizda siz nafaqat o'sha sonlarni, tenglamalarni ishlashni yoki formulalarni o'rganasiz, lekin balkim o'sha muammolarni ketma-ketlikda qanaqa qilib ishlashni o'rganasiz. Bu narsa albatta qo'l keladi. Hammamiz balki masalan sayohatga chiqamiz. Sayohat qilayotganda planlashtirish kerak. Qayerdan transport olinadi, qaysi mehmonxonada qolinadi, qaysi marshrutni tanlasa ko'proq arzonroq bo'ladi, yaxshiroq bo'ladi. Va bu narsalarni o'ylayotganda ham masalan deylik, siz o'sha mantiqiy fikrlashingiz kerak yoki qanaqadir oddiy hisob-kitoblarni qilishga to'g'ri keladi. Siz o'zingiz ko'rmagan holatda ham juda ko'p matematik usullarni yoki metodlarni ishlatayotgan bo'lishingiz mumkin hayotda.
Да, тор менам ойлайманки, математиканы бир пайт көп өргөнгөнүм үчүн бул hayatımda канакадыр факат фактларга асосланып мантыкый фикирлашка өргөтүп койгон шекилли. Эсимде бар, геометриядан маселен берип кеткенлерди репетиторум алга факт битти кайсыдыр кесим берилген болот деп, койгон хамасын топ чыгыш керек болот. Отурып шуну үстүндө ярым саат ойлоп башымда схема куруп, ахыры топканымды qanaqadir g'alabadek tuyulardi menga va ana shundan keyin haligi ketma ket step by step ishlashni o'rganganman men ham o'shanga hayotda mana shunaqa ta'sir ko'rsatadi shekilli mana agarda eng boshiga hayotingiz boshiga o'tadigan bo'lsa o'zingiz nega matematikani tanlagansiz ya'ni butun umr ta'limni har bir bosqichida sizni asosiy mavzuyingiz yoki fanningiz bu matematika sohasi bo'lgan ya'ni necha yildir ancha hayotingizni katta qismi aynan matematika bilan o'tgan shu sabab nega aynan matematika man bu narsa haqida to'g'risi o'ylab ko'rmaganman o'ylayman yoshligimdan shu matematikaga qiziqishim juda katta bo'lgan man eslayman o'sha maktab davridan ham o'sha har bitta o'tilgan fandan keyin uyga kelib qanaqadir qo'shimcha mashqlarni qilib ko'paytirish jadvali bo'ladi 9 karagacha hozirgi daftarlarni ham orqasiga qarasangiz 9 gacha ko'paytirish jadvali bor man esimda o'sha 6 sinfdami bitta umumiy daftar olib bir yil davomida o'quv davomida ko'paytirish jadvalini 527 karagacha masalan nima jadval qilib yozib chiqqanman shundan zavq olganman deylik universitetga kirayotganda anda banda o'sha akademiklarni oilasida tug'ilganman o'sganman man o'ylayman o'sha aniq fanlarga texnika fanlarga baribir manda o'sha qanaqadir ta'siri bo'lgan bu narsani universitet tanlayotganda ham manda bir nechta yo'nalish bo'lgan bu demak o'sha informatika yo'nalishi juda qiziqqanman kompyuter sayensga kompyuterlarga fizikaga qiziqqanman matematikaga qiziqqanman oxiri man matematikani emas amaliy matematikani tanlaganman chunki o'sha amaliy matematikada o'sha qanaqadir qo'shma fakultet bo'lgani uchun u yoqda ham informatika bor edi ham matematika ham fizika и programmasini qaraganimda o'sha ham fizikda o'qiydigan ham matematikada o'qiydigan ham computer science informatikada o'qiydigan fanlar bo'lgan kurikulumda o'sha o'quv dasturlarida shuning uchun balkim o'sha amaliy matematikani tanlagandirman lekin universitetga kirayotganimda o'sha mana shu sohalardan biriga ketishga qiziqishim juda katta bo'lgan yoshlikdan bu narsaga manimcha juda qiziqishim katta bo'lgan zavq olganman va bu narsa qo'limdan kelishiga ishonganman masalan men tish tirnog'igacha gumanitariy bo'lgan odammanda va gumanitariyga amaliy matematika nimaligini tushuntirib bera olasizmi ya'ni matematika bor amaliy matematika bor bu farqlari nimada masalan matematika amaliy matematika amaliy matematika nima tushuniladi masalan matematika sohasi juda o'sha boshida aytib o'tganimdek ikkita narsani o'rganishingiz mumkin matematikadan birinchisi o'sha mantiqiy fikrlashni ketma ketlikda qanaqadir muammolarni yechishni ikkinchisi bu abstrakt o'ylashni hamma narsani ham biz misollar orqali yoki real hayotdagi narsalarni masalan bitta umumlashtirib qanaqadir abstrakt o'ylashni o'rganishimiz kerak matematikani o'zi sohasi deylik pure mathematicsni bu o'sha abstraksiya haqida siz qanaqadir sonlarni olasiz yoki tenglamangiz bor sizda o'sha tenglamani deylik masalan kvadrat tenglamani qanaqa qilib ishlashini biz maktabda o'rganamiz x kvadrat minus 2x plus 1 barobar 0 har kuni o'shani ishlatamiz lekin mana shu tenglamani x kvadrat minus 2x plus 1ni hayotda juda ko'p tatbiq qilishingiz mumkin deylik masalan fermer o'ziga o'sha qanaqadir yer berilgan bo'lsa va yerga aytilgan bo'lsa mana man senga shuncha zabor berdim beton berdim g'isht berdim mana shu g'ishtni o'ylab san o'zingga shunaqangi yer qurginki o'sha 120 metrlik zaborni ishlatgan holda mana sanga qancha yer xohlasang o'shancha yer qursang bo'ladi faqat 120 metr zabor ishlatishing kerak endi fermer nimasini yerni deylik masalan to'rtburchak shaklida qiladigan bo'lsa
120 metr 3 ta tomonga hisoblasak 118 metrga uzunligi bo'lsin. Bu tomoni 1 metr bo'lsin, bu tomoni 1 metr bo'lsin. O'shanda yuzasi 119 metr kvadrat bo'ladi. 118 metr kvadrat bo'ladi. Siz buni masalan deylik 60 30 30 qiladigan bo'lsangiz 1800 kvadrat metr joyni olishingiz mumkin. Siz o'sha eng 120 metr zabor ishlatgan holda eng katta maydonni egallash muammoyingizni ishlatishingiz uchun siz kvadrat tenglamani ishlatishingiz kerak. Kvadrat tenglamani masalan matematikda bu o'sha pure mathematics deyiladi. Matematikda kvadrat tenglamani o'sha diskriminant bilan qanaqa qilib ishlashni, o'shani qanaqa qilib nimalari ildizlarini topishni o'rgansa, amaliy matematikda xuddi o'sha yechimlari bor tenglamalarni oddiy hayotda, fermerlarning hayotida, doktorlarning hayotida yoki yuristlarning hayotida qanaqa qilib ishlatish kerakligini o'rgatadi yoki o'rganadi. Amaliy matematikda odatda qanaqadir abstraktsiya bilan kamroq shug'ullanishadi, ko'proq o'sha bor ma'lumotlarni, bor usullarni qanaqa qilib hayotda ishlatish haqida ko'proq o'ylashadi. Mana yana bitta quvonchga menga qiziq bo'lishi mumkin bo'lgan savol, ya'ni siz javobingiz qiziq bo'lishi mumkin. Mana matematika fanlar otasi deyishadi-ku. Shunda nima nazar tutiladi? Ya'ni qanaqasiga matematikani fanlar otasi deb aytish mumkin? Nima deb? Nega? Ma'lumman, matematika ko'p sohalarning fundamenti. Shuning uchun balki matematika fanlar otasi deb atashadi. Chunki siz endi fanlar deganda ilmiy fanlarni nazarda tutaylik. Demak, masalan, fizika bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, albatta siz tenglamani ishlatishingiz kerak. Yoki biologiya bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz ham siz o'sha qanaqadir o'lchashingiz kerak. To'g'ris, quantitative analysis qilmoqchi bo'lsangiz biologiya sohasida, demak, masalan, siz qonni tarkibini o'rganmoqchisizmi? Leukotsitlarni sanashingiz mumkin yoki shunga o'xshagan narsalarni qilishingiz mumkin, baribir matematika ishlatasiz. Yoki ijtimoiy sohada ham. Deylik, masalan, siz ijtimoiy fikrlarga o'rganmoqchi bo'lsangiz, siz survey tuzasiz. Survey tuzish uchun albatta siz yaxshi gumanitariy bo'lishingiz kerak. Lekin surveylaringizni, o'sha so'rovnomalaringizni natijasini olib, to'g'ri tahlil qilish uchun siz yana baribir statistika yoki ehtimoliy nazariyasi matematikani ishlatishingiz kerak bo'ladi. Matematika bu barcha sohalarda, barcha ilmiy sohalarda ishlatiladigan universal asbob. Balki shuning uchun matematika o'sha boshqa ilmiy sohalarning, ilmiy fanlarning otasi deb ataladi, chunki bu fundamental narsa. O'zbekistonda o'zi holat qanaqa matematika bilan va matematikani o'rganadigan odamlar bilan? Ya'ni esimda bor, mana maktabda o'qiganimda ham там viloyatdan bolalar kelishardi, matematika juda kuchli bo'lishardi. Institutda o'qiganimda ham viloyatli bola, Navoiydan bitta bola bor, juda ham kuchli bo'lardi matematikada. Va asosan mana shu bolalar olimpiadaga chiqishardi. Hozir buni qaysi shunaqa shaharlar bormi, o'z ixtisoslashgan shaharlar qattadir shu aynan matematika bo'yicha kuchli bolalar chiqadigan va nega unaqa shaharlar bor? Tushunishim bo'yicha o'sha payt bor edi, ya'ni mana shu shahardan matematikani masalan qaysi shahardan? Navangandan. Ha. Navangandan maktablar bor edi, keyin Navoiydan o'tib chiqishardi matematikaga nima qilingan, ya'ni hududlar degan ma'lumot. Eshitadiganim shu edi, keyin mashhur maktablar bor, ya'ni matematikasi bo'yicha o'sha yoqqa aynan matematika bilan kuchliroq o'qish uchun yuborishardi bolalarni. Eshitganim Namangan va Navoiy edi. Menimcha shu janubiy g'arbiy viloyatlarimizda matematika sohasi yaxshi rivojlangan. Bu deylik o'sha Navoiy, Buxoro, Xorazmda ham juda ko'p talantlar bor. Lekin men talantlarni butun yer shari bo'yicha uniform distributioniga, to'g'ri, birlamchi tarqalishiga ishonaman. Talantlar hamma yoqda bor, Toshkentda ham bor, Namanganda ham bor, hamma yoqda bor. U talantlarni qanaqa qilib rivojlantirish qanaqadir maktablarga bog'liq. O'sha Buxoroda mashhur maktablarimiz bor, Xorazmda mashhur maktablarimiz bor.
o'ylayman O'zbekistondagi matematika holati maktab darajasida yaxshi, lekin universitet yoki ilmiy darajada baribir juda ko'p ishlarni qilishimiz kerak. Universitetga ham keyin bolalarni matematika, aynan matematika sohasiga kirishi juda qiziqishi past O'zbekistonda. Endi man bilishim bo'yicha o'sha Milliy universitetida juda yaxshi matematika yo'nalishlari bor. Boshqa mana hozir juda ham ko'p universitetlar ochilyapti. Xususiy universitetlar bor, davlat universitetlari bor. Lekin man ko'p universitetlarda matematika yo'nalishi ochilganligi haqida eshitmaganman. Aynan matematika yo'nalishi haqida. Qizig'i. Chunki bu narsaga qiziqish ko'p emas. Chunki xususiy universitetlar bu o'sha bozor qonuniyati bo'yicha ishlashadi. Qaysi sohaga qiziqishsa, o'sha sohani ko'proq ochiladi. O'zbekistonda yoshlar ko'proq o'sha iqtisodiyotga, moliyaga, biznesga qiziqishadi. Balkim shunga ham ko'p xususiy universitetda mana shu yo'nalishlar ochiladi. Matematika yo'nalishi ochilmasligini birinchidan ko'p sabablardan biri bu chunki abituriyent yo'q. Lekin Xurshid Jo'rayev biz podkastimizga kelgan matematiklardan bittasi edi. Hozir asosan dasturchilik sohasida ishlab yuradilar, Shvetsiyada o'qiganlar. Va bir biz uchun ma'lum uyat bo'lsa yangilikni aytib ketgan, ya'ni boshqa davlatlar, ya'ni rivojlangan mamlakatlarda matematika fakultetlari eng nima hurmati, obro'si yuqori va universitetlar uchun must have hisoblanadi deb aytib o'tgandi. Ya'ni matematika fakultetida o'qiydigan insonlarga nisbatan talab yuqori, ular kelajakda karyerasini qurish ehtimoli ham qolganlarnikidan nisbatan yuqori bo'ladi. Endi matematika fakultetini tugatib, yaxshi matematik bo'lib chiqayotgan bo'lsa deganda, lekin bizda buni teskarisini ko'ramiz. Masalan, ya'ni masalan, o'zimni men Farg'ona viloyatidanman. Aynan maktab vaqti, aynan universitetga kirish tayyorlanish vaqti, yaqinlashgan vaqti sinfda 30 ta bola bo'lsa, bir kishi faqat matematika yo'nalishi bo'yicha o'qirdi. Qolganlar unday qilmasdi, chunki hammaga ommalashgan narsa tarix va til o'qirdi, или til o'qirdi-da, boshqa narsaga topshirib ketardi, ya'ni va matematika asosiy o'qiydiganlar ki harbiy yo'nalishga o'tib ketgandi. Aynan nimaga topshiradiganlar kamaydi, afsuski. O'zi shunaqa narsa borki, man maktabda o'qiganda, institutda o'qiganda ham shunaqa tushuncha bo'lardi. Masalan, matematikaga hali chuqur kirishmagan bolalar o'ylashardiki, okey, matematikani yaxshi o'qisam, butunlay matematika yo'lidan borsam de, keyin qaysi ishda ishlayman deb tushunmasdi bolalar. Ya'ni mana oddiy student, hali hayotda uncha tushunmaydigan bola. Matematik bo'lib ketsam, kim bo'laman? Prosta matematik bo'lsam, menga kim pul to'laydi deb hayron bo'lishardi. Ya'ni aslida mana hozirgi paytda O'zbekistonda matematik bo'lib chiqsangiz, odam haqqi ishlagani borishini bilamiz, lekin bu ham nima deydi? Ommalashmagan Ommalashmagan, qarash qalb. ha. O'zi mana siz ommaga tushuntirib berishingiz kerak bo'lsa, matematik bo'lsangiz kim bo'lishingiz mumkin deb tushuntirib berishingiz kerak bo'lsa, qanday tushuntirib bergan bo'lardingiz? Boya aytib o'tganimdek, matematika bu juda universal soha. Matematikani bitirgan odam, man o'ylayman, ixtiyoriy sohada o'z yo'lini topib keta oladi deb o'ylayman. O'zi ko'pincha mana chuqurroq qaraydigan bo'lsak, nimaga o'zi universitetga kirish kerak? Universitetga kirsangiz, siz hayot bu ehtimollik nazariyasi ga juda bog'liq narsa. Bu har doim siz nimadir qilsangiz, siz o'sha sohada muvaffaqiyatingizni yoki hayotdagi muvaffaqiyatingizni masalan ehtimolligini ko'paytirishga harakat qilishingiz kerak. Demak, universitetga kirsangiz bu degani siz universitetni bitirganingizdan keyin albatta Bill Gates'ga, albatta Mark Zuckerberg bo'lasiz degani emas, lekin o'sha hayotdagi muvaffaqiyatga erishish ehtimolligingiz juda ko'p, juda oshadi. Ma'lum, agar matematika sohasida o'qiydigan bo'lsangiz, o'sha muvaffaqiyatingiz yanada oshadi. Bizada ma'lum, bu bizani ham aybimiz, maktablarda yoki yoshlarni ichida har bitta sohaga masalan qiziqishlarini yoki o'sha sohani bitirib chiqqandan keyin kim bo'lish haqida juda ko'p maktablarda ham ma'lumotlar berib o'tilmaydi. Bolalar odatda o'sha ko'rishadi. Banklar bor. Banklarda masalan shuni universitetni bitirgandan keyin bu narsani juda ko'rish oson. Universitetni bitirsam, bankka borsam, iqtisodchi bo'lsam, yoki yuridikni bitirib yurist bo'lsam, qancha pul olishi juda juda oson ko'rinadi. Lekin masalan banklarda hozir banklar ham juda katta soha. Banklarda faqat iqtisodchilar yoki
pulni hisob kitob qiladigan odamlar emas, balkim deylik masalan IT sohasi juda katta rivojlanyapti. Chunki hozir masalan kiber xavfsizlik yo'nalishi juda muhim, bankni marketing jihati juda muhim, yoki bankni strategiyasi muhim. То есть bank masalan omonat qo'yishdan oldin u qanaqadir hisob kitob qilish kerak. То есть qancha mablag'i bor, finansistlar muhim. И odatda chet elda masalan banklar, ayniqsa eng katta banklar o'sha finans bo'limlariga matematiklarni ishga olishadi. Chunki ularda o'sha qanaqadir usullarni o'ylashi, analitikasi juda yaxshi bo'lgani uchun matematiklarni olishadi. Amerikada yoki masalan Yevropada matematikani bitirganlarning eng ko'pi boshqa sohalarga ketishadi. Matematikada qolishmaydi. Bu demak, o'sha magistraturaga yoki informatika, computer science'ga ketishadi, yoki finansga ketishadi, yoki iqtisodga ketishadi. Odatda endi iqtisodchilar o'zi aytishadi, bu yaxshi iqtisodchi bu matematikani, bu yomon matematik deyishadi. O'sha matematika sohasini bakalavrni yaxshi bitirib, magistraturaga kira olmaganda, matematika sohasiga kira olmaganda boshqa sohaga ketishadi va odatda muvaffaqiyatga erishadi. Matematikaga o'qisa, bu albatta hayotdagi muvaffaqiyati ehtimolligini juda ko'taradigan soha va matematika bu universal til. Matematikani bitirgan odam nafaqat O'zbekistonda, balki chet elda bemalol borib ishlab muvaffaqiyatga erishishi mumkin. Universal til. Va matematika man insoniyat o'sha necha ming yildan beri bor va insoniyat borki matematika bo'ladi. Bu yo'q bo'lib ketadigan professiya emas, yo'q bo'lib ketadigan soha emas. Hozirgi kunda masalan sun'iy intellektni odamzodga, kasblarga juda katta menimcha ta'siri bo'lyapti va bir xil katta xalqaro tashkilotlar o'sha World Bank qaysidir kasblarni yo'qolib ketishini bashorat qilishyapti. Men o'ylayman, matematikani o'qish bu narsalardan xavfsiz bo'lish demaydir. Ha, lekin shu paytda boshimga fikr kelib qoldi. Hozir ko'rgan bo'lsangiz, iPadda ham nima deyam, Samsungga yangi obnovleniyasida ham masalan, Samsung buqvalni mana 3 kun bo'ldi, yangi taqdimoti bo'lib o'tdi, jonli efir o'tkazdim, yangi funksiya chiqdi-da. Masalan, ekranda funksiya turibdi, yechilmagan. Sunumda ajratib qo'ysangiz, u sizga shunda butunlay quruq yechimi emas, tushuntirishlar bilan chiqarib beradi. iPadda, Appleda qaytanga bunda xohlagan funksiyani yoki tenglamani yozib qo'ysangiz, kalkulyatorda ruchkasi bilan shunda javobi chiqib qoladi. Ya'ni hozirgi paytda menga matematiklarning reaksiyasi qiziq bo'ladi. Masalan, mana shu sun'iy intellekt davrida mashinalar o'zi butunlay tushuntirib berishlarni chiqarib beryapti. Ya'ni qoidalar bo'yicha yech steplarini, ya'ni qadamlarini chiqarib beryapti-da. Shu paytda matematiklarni mashinalar mana shu narsani qilib berayotgan paytida yangi matematiklar paydo bo'lsa-da, ya'ni endi matematika kirib kelayotgan bo'ldilar. O'sha yilda shu odamlarda mana shu tushuntirishlarni, dokazatelstvolarni o'rganishga motivatsiyasi yo'qolib qolmasmi-ki, endi bu o'ylanib qoldim. Yoki teskari tomondan jarayon tezlashtirish ham mumkin emasmi? Siz qanday qaraysiz bu masalaga? Endi men universitetda, men oxirgi semestrda Introduction to Machine Learning fanidan dars berdim. Bu o'sha sun'iy intellektni modellaridan bittasi, bu o'sha mashina obuchenie deydi. Machine learning asoslaridan bittasi bu sun'iy intellektni. Biz odatda endi darslarni ham shunaqangi qurganmizki, albatta men talabalardan proyekt kutaman. Laboratoriyaga kirib, aniq bo'lgan o'sha bizda bibliotekalarimiz bor, kutubxonalarimiz bor. Python'da kutubxonasiga kirib, tayyor funksiyani yozib, ishlatib yechim olib kelish kerak. Deylik qanaqadir data bor, o'sha datani o'rgatib, masalan, machine obuchenie, machine learning bu nima degani? Deylik, masalan, menga odamlarning yuzini nima qilishim kerakdir men. Aniqlashim kerakdir. Men sizni nima sajdani rasmga tushirsam, menga sajdani chiqarib berish kerak. Va sajdi masalan 2 taqqan bo'lishi mumkin, kepka taqqan bo'lishi mumkin. Men uni piksel bazamdagi rasm bilan tekshirib chiqarib bera olmayman. Men qanaqadir model tuzishim kerak.
Demak, o'sha modellarning asosi bu matematika. Endi biz leksiyada odatda uni muhokama qilamiz, talabalar o'sha narsani yaxshiroq tushunish uchun. Lekin, masalan, talabalar yoki men talabalardan aytishim mumkin. Bu narsani tushunmasdan ham kutubxonani ishlatib, bu narsani ishlatishlaringiz mumkinmi? Albatta mumkin. Lekin bu narsani masalan leksiyalarda o'tirib yaxshiroq tushunsanglar, keyinchalik bu narsa aktual bo'lmagan holda yoki yengillash kerak bo'lgan holda sizlar bu narsani tushunasizlar, ichkaridan tushunasizlar. Matematika shunaqangi sohaki, hamma matematikani o'qib, olim yoki faqat formulada ishlaydigan odam bo'lish shart emas. Matematikani o'qishingiz bu boshqa sohalarga ham juda katta yordam beradi. Xuddi men texnologiya sohasida ham masalan matematikani o'qib, mana hozir tenglamadan ishlash texnologiyalar orqali bo'lyapti deysiz. Men bu narsaga juda natural, tabiiy qarayman. Bu narsa faqat yordam beradi bizga rivojlanishimizga, to'g'ri matematiklarga qanaqadir yengilliklarni qilish uchun faqat yordam beradi. Shu paytda mana studentlar haqida gapirdingiz. Fikr kelib qoldi. Mana yangi universitetni tashkil qilinayotgan paytda, ya'ni mana yangi universitet ochilyapti, strukturasi paydo bo'lyapti, joy-joyiga hamma narsasi tushish kerak. Shu yangi universitetni ko'tarilishida qanday qiyinchiliklar bor? Sizda bu masalan, adashmasam 2 marta yuz bergan, ya'ni 2 marta yangi ochilgan universitetda aynash boshlagansiz va hozir ham Yangi O'zbekiston universitetida ancha bir ishlab kelyapsiz. Shuning bizga qiziq, ya'ni aynan oxirgi vaqtlarda yangi universitet ko'p ochilmoqda. Shu jarayonda ishlashda qanaqa qiyinchiliklarga duch kelish mumkin? Masalan, aynan eng ko'p uchraydigan. Men o'ylayman 3 marta. 3 marta. Chunki Inha universitetiga kelib qo'shilganimda ham Inha universiteti yangi ochilgan universitetlardan biri bo'lgan. Juda tez rivojlanayotgan universitetlardan biri bo'lgan va bizlar albatta o'sha koreyalik hamkasblarimiz bilan birgalikda o'sha matematika endi Inha universiteti bu branch campus bo'lgani uchun hamma o'quv dasturlari, ma'lumotlar hammasi Koreyadan keladi. Shuning uchun biz koreyalik hamkasblarimiz bilan har doim ishlashimiz kerak, lekin bu narsani O'zbekistonda adaptatsiya qilish bo'yicha biz qatnashganmiz, bu narsadan biz juda g'ururlanamiz. Bu ham o'ziga yarasha juda yaxshi experience, juda yaxshi tajriba bo'lgan, hayotiy tajriba bo'lgan. Yangi O'zbekiston universitetida yoki undan oldingi o'sha Akfa universitetidagi faoliyatimda ham yangi universitetlarni qurish bilan shug'ullanganmiz. Juda qiziqarli protsess deb o'ylayman. Ma'lumki, yangi universitetlarni qurish bu xuddi startup loyihaga o'xshaydi. Chunki ayniqsa siz non-klassik universitet qurayotgan bo'lsangiz, deylik masalan, O'zbekistonda o'sha davlat universitetlari bor, davlat universitetlari qanaqadir klassik tuzilmasi bor. Deylik rektor bor, prorektor bor, hamma bo'linmalari bor, professorlari bor. Ishlash tuzilmasi, usullari juda tushunarli va siz bozor haqida ham tushunchangiz bor. Deylik masalan, biznes sohasiga, iqtisodiyot sohasiga talab juda kuchli bo'lgani uchun yoki yuridik sohaga talab kuchli bo'lgani uchun ushbu sohalarda fakultet ochib, klassik tuzilma orqali universitetlarni yuritsangiz bo'ladi. Yoki masalan o'sha Akfa universitetida yoki Yangi O'zbekiston universitetida bu startup loyihaga o'xshaydi. Startup loyiha deganda siz yangitdan boshqacha narsa quryapsiz va buni natijasi juda boshqacha bo'lishi mumkin, juda katta bo'lishi mumkin. Xuddi mana startup qurayotganingizda ham siz yangi narsa qurasiz, buni kelajagi mavhumroq tuyulishi mumkin, lekin kelajakda juda katta narsa olishingiz mumkin. O'sha klassik kompaniyadan ko'ra tezroq o'sishi mumkin, kattaroq bo'lishi mumkin. Mana aniq bir qiyinchiliklar haqida gapirsak, qandaydir aniq keyslarni keltirib bera olasizmi? Universitet qurish bu men o'ylayman juda comprehensive degan so'z bor inglizchada. Murakkab deylik, murakkab va juda ko'p tizimlarga bog'liq tizim. Universitetda o'sha bizda universitetimizda juda ko'p bo'limlarimiz bor. Hamma bo'limlari birgalikda ishlashi, har bir yo'nalishda ishlashimiz juda muhim. Qiyinchiliklarni aytib o'tadigan bo'lsak, men o'zim soham bu o'sha akademik soha bilan ishlayman.
bu akademik dasturlarni tuzish, ishga tushirish va ayniqsa professorlar, o'qituvchilarni olib kelish. Agar siz O'zbekistonda dunyo darajasidagi universitet qurmoqchi bo'lsangiz, albatta sizga dunyo darajasidagi faculty kerak, professor, o'qituvchilar kerak. Va ularni O'zbekistonga olib kelish, menimcha bu eng katta qiyinchiliklardan bittasi. Albatta bizda o'sha tashkiliy muammolar bor har doim. Bu o'sha sinflarni tashkillashtirish, IT tuzilmani, IT infratuzilmani yo'lga qo'yish, ota-onalar bilan ishlash, ma'naviy, ma'rifiy bo'limlarimiz bor. Juda murakkab soha va albatta bizda global engagement juda muhim. To есть xalqaro miqyosda universitetning nufuzi juda muhim, shuning uchun bu borada ham qanaqadir tizimli ishlar qilinadi. Mana hozir chet elli professorlarni mavzusiga kelmoqchiman, lekin undan oldin bitta savol paydo bo'lib qoldi. Mana universitet qurilayotgan paytda uni to'g'ri qurilishiga qandaydir instansiya qarab turadimi? Ya'ni balki qandaydir talablar bordir, ularni albatta bajarish kerak bo'lgan va mana shu talablarni kim qo'yadi bizda agarda xususiy universitet qurilayotgan bo'lsa? Bu oliy ta'lim muassasasi, oliy ta'lim vazirligining asosiy funksiyalaridan bittasi o'sha ta'lim sifatini regulyatorlash. Endi bu narsa xususiy universitetlar tezroq, yaxshiroq o'sishi uchun o'zining mexanizmlari bor. Odatda universitet ochilishidan oldin yoki o'sha ta'lim yo'nalishi ochilishi oldin qanaqadir bizda ta'lim nimalarimiz bor, requirementlarimiz bor. Bu o'sha universitetni nimasi bo'lishi kerak, hududi bo'lishi kerak, demak, sport bilan shug'ullanish uchun imkoniyatlari bo'lishi kerak. Ta'lim dasturlari masalan yo'nalish bo'yicha ekspertizadan o'tgan bo'lishi kerak. Shunga o'xshagan narsalar bor. Bu narsalar litsenziyaga topshirishdan oldin hamma narsa topshiriladi va har bir yo'nalishga 5 yillik litsenziya beriladi. 5 yil davomida odatda Oliy ta'lim vazirligi bu narsani har doim sinchiklab tekshirib o'tirmaydi. Qanaqadir hujjatlar bor, o'sha hujjatlarni topshirib tursa xususiy ta'lim muassasalari yetarli. Lekin 5 yildan keyin odatda oliy ta'lim muassasasi, oliy ta'lim vazirligi kelib tekshiruv o'tishadi. Chunki keyingi 5 yillikka yana litsenziya olish uchun. O'sha tekshiruv o'tayotganda bu albatta o'sha ta'lim dasturi tekshiriladi, talabalarning bilimlari tekshiriladi, o'sha har bitta fanlar kesimida talabalardan test yoki imtihonlar o'tkazishadi. Professor o'qituvchilar bilan muloqot qilishadi, ularni nimasi, sifati, ishlash sharoitlari hamma narsa tekshiriladi. Har 5 yilda qaytadan tekshirilib, litsenziya qaytadan 5 yilga beriladi. Ishlash mexanizmi shunaqa ishlaydi. Siz endi so'rashingiz mumkin, bu o'sha ta'lim sifatini nima qilishga, har doim boshqarib turishga, kontrol qilishga yetarlimi yoki yo'qmi? Bu men o'ylayman juda qiyin savol. Murakkab savol. Chunki bir tomondan siz albatta xususiy ta'lim muassasalarini rivojlantirishni xohlaysiz. Over control bo'lib ketish kerak emas, har yili balki tekshirish kerak emas deyishadi bir xilda aytishadi. Shu 5 yilga qo'yib berish kerak ishlashga. Qanaqa model to'g'ri, men bilmayman. Hozirgi nimada holatda shunaqa 5 yilga litsenziya beriladi, har 5 yilda tekshiriladi. Mana endi bo'lmasam, bu tushunarli. Professorlarni olib kelish kerak deysiz. Chet elli professorlarni. Ular o'sha payt masalan boshqa universitetlarda ishlab turgan bo'lishadi-ku. Sizlar shunchaki ularga yaxshiroq sharoit taklif qilgan bo'lasizlar universitetga. U mana hozir ishlayotgan universitetingizda chet elli professorlarga qanaqa sharoitlar yaratib beriladiki, ular kelishadi va masalan o'zi ularni olib kelishda qanaqa qiyinchiliklar bor? Masalan, nafaqat oylik va sharoit so'rasa kerak, undan tashqari masalan universitetni darajasini ham universitet darajasiga ham baho berishsa kerak, to'g'rimi? Ya'ni studentlar qanchalik ularni faniga qiziqishiga ham baho bersa kerak. Shu uni qanaqa qiyinchiliklar bor va qanaqa sharoit yaratilib beriladi hozir chet elli professorlarni olib kelish uchun? O'zi men o'ylayman, akademik soha bu juda nufuzli soha hisoblanadi hamma yoqda, butun dunyoda. Va albatta akademik sohada muvaffaqiyatga erishishingiz uchun juda ko'p harakat qilishingiz kerak. Germaniyada masalan deylik, professor bo'lish uchun
juda ko'p harakat qilishingiz kerak, chunki professorlarning soni Germaniyada davlat tomonidan cheklangan. Deylik, masalan, bitta universitetda siz agar professor bo'lmoqchi bo'lsangiz, albatta boshqa professor yoki nafaqaga chiqish kerak, yoki bir nima bo'lib qolish kerak, yoki chet elga ko'chib ketish kerak. Faqat o'shanaqa holatdagina siz yangi professorni, o'sha professorni o'rnini egalla olasiz. Chunki professorlar Germaniyada oyligini universitetdan emas, davlatdan, byudjetdan olishadi. Shuning uchun ularni shunga ham cheklangan va bir tomondan juda xavfsiz. Siz professor bo'lganingizdan keyin siz ishingiz umringizni oxirigacha xavfsiz. Aniq bilasiz, davlat tomonidan har doim siz oylik olasiz. Endi tasavvur qiling, Germaniyada deylik, masalan, bitta odam 20 yil umrini o'sha universitet akademiya sohasida ketkazib, deylik, o'sha nafaqat bakalavrdan keyin magistratura sohasiga borib o'qish kerak, PhD-ga borib o'qish kerak. To есть bakalavr Germaniyada ayniqsa sanoat juda yaxshi rivojlangan mamlakatlarda bakalavrdan keyin ish topish juda oson. Va siz magistraturaga kirib 2 yildan keyin qaytib kelsangiz, anu bakalavrdan keyin borib sanoatda ishlab boshlaganingiz yaxshiroqdir balkim. Ko'proq pul olarsiz balkim. Shuning uchun bakalavrdan keyin magistraturaga ketish ehtimolligi kamroq Germaniyada. Magistraturaga bordingiz, PhD-da qoldingiz. PhD-dan keyin sразу professor bo'la olmaysiz Germaniyada. Odatda siz o'sha universitetlarga borib, qisqa muddatli o'sha postdoc pozitsiyasi ishlashingiz kerak. Omadingiz kelsa, deylik, masalan, 3 ta postdocdan keyin, 10 yildan keyin professor bo'lishingiz mumkin qaysi universitetda. Deylik, siz 20 yil umringizni professor bo'lish uchun ishlatdingiz va Germaniyadagi ixtiyoriy davlat universitetida professor bo'ldingiz. Siz bilasiz, umringizni oxirigacha sizga davlat oyligingiz to'laydi, sizni joyingiz fix. Juda safe. Endi tasavvur qiling, qanaqadir O'zbekistondan universitet chiqib, aytayapti, yo sen o'sha ishingni tashlab O'zbekistonga kel, men senga oyligingni 2 barobar ko'p qilib beraman. Deylik. Kelmaydi. Aqana qilib olib kelinadi. Yoki Amerikada ham xuddi shunaqa holat. Agar siz yaxshi professorni O'zbekistonga olib kelmoqchi bo'lsangiz, pul, sharoit hal qilmaydi. Hal qilmaydi bu narsa. Aha. A nima hal qiladi? Bu pul va sharoit bu minimum narsa. Undan tashqari siz har doim shu flexible o'ylab topishingiz kerak, kreativ bo'lishingiz kerak. Demak, har bitta professorga alohida qanaqa? Alohida. Har bitta professorga alohida strategiya qilamiz. Agarda shunaqa professorni olib kelmoqchi bo'lsangiz, albatta universitetlarda, O'zbekiston universitetlarida sharoitlarimiz, men bilaman, o'rtacha SNG mamlakatlarida eng yaxshi sharoitlardan biri hozir. Men o'ylayman, Rossiyada ham bunaqa sharoitlar yo'q, masalan, rivojlangan mamlakatlarni qaraydigan bo'lsak, yon atrofimizda bunaqa sharoitlar yo'q. Xususiy universitet bo'ladimi, davlat universiteti bo'ladimi? Hozir masalan, akademik sohada oyliklar ham, shart-sharoitlar ham juda yaxshi. Xususiy universitetlarda ham o'ylayman, agar qanaqadir xalqaro darajada reklama berilsa yoki e'lon berilsa, juda ko'p xohlovchilar bor. Ana bizning universitetimizga xohlovchilar juda ko'p, lekin bizani nimamiz, requirementlarimiz, talablarimiz juda katta bo'lgani uchun hiring yangi professorlarni qabul qilish juda qiyin kechadi bizga. 1%dan kam bizda ratingimiz. Bu degani, masalan, bir semestrda biz 4000 ta, 5000 ta nima olsak student. Yo. Ya, professor. Application, zayevka olsak, nimadan? Professorlardan zayevka olsak, odatda 10 tadan kam professorga olamiz bir semestrda. Yolla olamiz. Agar 5000 ta proses bo'lgandan keyin 10 ta yollasa, bu juda zo'r hisoblanadi biz uchun. Agar o'zingiz haligi olib kelgan harakat qilmayotgan bo'lsangiz, kimdir mana professorlar application beradi deysiz-ku, undan tashqari lekin o'zingizlar masalan ko'zlab kimdir olib kelmoqchi bo'lsangiz, u alohida situatsiya, to'g'rimi? Professorlar uchun albatta akademik muhit juda muhim. То есть qaysi universitetga boryapti, albatta bu universitetni ambitsiyasi, uni kelajakdagi rejalari va albatta akademik muhit juda muhim. Professorlar bu yoki ilm-fan izolyatsiyada rivojlanadigan narsa emas. Professor o'z sohasini rivojlantirish uchun albatta unga
ushbu sohaga qiziqadigan ham kasblari kerak bo'ladi. Ham jihatli yoki o'sha sohada birga o'ylaydigan, birga qiziqadigan ham kasblari juda muhim. Shuning uchun bu xuddi o'sha shunaqa ishlaydi, akademik deylik masalan, bozor shunaqa ishlaydi. Agar siz bitta professorni olib kela olsangiz, o'sha professorni sohasiga qiziqadigan boshqa odamlarni olib kelish ham osonroq kechadi. O'zini nimalari bor, mexanizmlari, community bo'ladi. Community juda muhim. Va universitetga kelgandan keyin ham o'sha professor o'sha chet el universitetlariga o'xshagan tizim, muhit shakllanish kerak. Deylik, masalan, har doim konferensiyalarga ishtirok etishi muhim. Bizda har bir professor konferensiyalarga borib, chet el konferensiyalariga borib ishtirok etishi bu nafaqat imkoniyati bor narsa, balki majburiy narsa. Talab qilinadi. Talab qilinadi. Shuning professorlarimiz har yili chet elga borib, konferensiyada ishtirok etishi majburiy shart. Yoki o'zimizda konferensiyalar tashkil qilinishi, talabalar bilan ishlashi, talabalar sifati, то есть qanchalik o'sha admission talabalarni qabul qilish jarayoni o'sha haqqoniy yaxshi talabalar universitetga kelyapti. Ko'p narsalarga bog'liq. Shuning uchun bu bitta o'sha boshlaydi o'tganidek chiziqli muammomas, siz prosta pulini berib qabul qilib oladigan narsa emas, bu albatta o'sha kompleks narsa. Universitet masalasi, aynan siz aytgan O'zbekiston universiteti va saytiga kirib ko'rganimda bir qiziq jumlaga duch keldim. O'zbekistondagi birinchi avtonom jamoat universiteti bu nima degan? Endi bu narsa bizda o'sha boshida aytib o'tganimdek, oldinroq aytib o'tganimdek, Oliy ta'lim vazirligi akademik sohani va ko'p universitetlarning iqtisodiy sohasini ham boshqaradi. Oldin bu narsa juda kuchli edi, hozir masalan deylik ko'p universitetlar avtonomlashyapti. Deylik masalan O'zbekiston Milliy universiteti ko'p sohalar bo'yicha avtonom bo'lgan, lekin bizani universitetimiz ochilgan payti bu narsa avtonom emas edi. Deylik masalan universitet yangi soha bo'yicha qabul qilishni boshlamoqchi bo'lsa, albatta bu soha qabul qilish uchun Oliy ta'lim vazirligidan ruxsat olish kerak bo'lgan. Yoki deylik masalan universitetda yangi laboratoriya qurilishi uchun deylik qanchadir miqdorda pul ishlatmoqchi bo'lsa, albatta Oliy ta'lim vazirligidan ruxsat olingan. Endi bizning universitetni ochirish maqsadlaridan bittasi ham bu O'zbekiston miqyosidagi flagman universitet bo'lib, oliy ta'lim tizimining yangicha modelini tuzish bo'lgan. Shuning uchun bizga akademik sohadan ham finans iqtisodiy sohadan ham avtonomlik berilgan, o'sha chet el universitetlari bilan birgalikda yaqindan hamkorlik qilib, bu deylik o'sha Amerikaning eng yaxshi universitetlaridan biri bo'lgan MIT yoki Yevropaning eng yaxshi universitetlaridan biri bo'lgan bu TUM Technical University of Munich o'shalar bilan birgalikda ishlab, universitetda shunaqangi tizim yaratish kerakki, keyinchalik bu tizim boshqa universitetlarga ham tatbiq qilinsin degan maqsadda ochilgan. Shuning uchun bizga o'sha akademik jihatdan ham, iqtisodiy jihatdan ham avtonomiya berilgan. Bu deylik o'sha professorlarning oyliklarini belgilashdi, avtonomiyamiz bor. Yoki yangi o'quv yo'nalishlarini ochishdi, avtonomiyamiz bor. Bu narsa bizga albatta yangi tizimlarni yo'lga qo'yishda, tezroq rivojlanishda iqtidorli va juda nufuzli professor o'qituvchilarni olib kelishda juda katta yordam beradi. Yana qo'shimchasiga aytib o'tishim mumkinki, bizda qo'llanayotgan qanaqadir tizimli yechimli hozirda qolgan universitetlarga ham tatbiq qilinyapti. Demak, masalan, bizning universitetimiz ochilganda bizda albatta prezident maktablari bitiruvchilari uchun qanaqadir alohida nimalarimiz bor, grantlarimiz bor. Undan tashqari ixtisoslashtirilgan ta'lim agentligi tizimidagi maktablarga, bu o'sha IT sohasida, matematika, biologiya, kimyo sohalariga ixtisoslashtirilgan maktab bitiruvchilari uchun alohida grantlarimiz bor. Undan tashqari qolgan barcha talabgorlarga 1 yillik grantlar beriladi. Bu ularni birinchi kursda o'qish ballariga qarab beriladi. Demak, o'sha
bitta yo'nalishga kirgan barcha talabalarning o'qishdagi ballari bo'yicha tartibga solinib, shu top 10%ligiga 100%lik grant beriladi. Ikkinchi yildan boshlab esa o'sha talabalarning bir yil o'qigan ballariga qarab, o'sha bizda cumulative GPA deyiladi. Ballariga qarab yana qaytadan tartibga solinib, yana o'sha tepadagi 10%ligiga grant beriladi. Bu demak, oldingi yil kontraktga kirgan bola byudjetga kirinishi mumkin keyingi yilda, yoki bir yil byudjetda o'qigan bola keyingi yil kontraktga tushishi mumkin. Biz bilamiz, ko'p davlat universitetlarida bizda 4 yillik grant berilardi. Bizda har doim 1 yillik, 4 yillik grant bizda faqat o'sha prezident maktab bitiruvchilariga berilgan. Ular bo'lsa ixtiyoriy boshqa universitetga borsa ham shunaqa 4 yillik grant beriladi bizda. Bu tizim o'z o'ylayman samarasini berdi deb o'ylayman. Shuning uchun mana bu yildan boshlab boshqa davlat universitetlarida ham grantli 1 yilga beriladigan bo'lyapti. Bo'shashib qolmaydi studentlar, to'g'rimi? Ha, bo'ldi, grant olib bo'ldim deb. Menda savol bor edi aynan grant masalasida. Masalan, chet elga bakalavr, magistratura yoki boshqa sohalarga topshiradigan o'rtoqlarni eshitib qoladigan narsa, ya'ni ular o'sha dasturlarga topshirayotgan yoki universitetga topshirayotganda grantlar haqida aytib o'tishadi. Masalan, sug'urtasini qoplaydi, yotoqxonasini qoplaydi, stipendiya beradi yoki qancha foizni qoplashigacha. Va bular asosiy ularni o'ylantiradigan narsa shu bo'ladi, universitetga kirishda. Lekin O'zbekistonda juda uzoq muddat davomida grant deganda faqat bu o'sha stipendiya tushunilardi. Va stipendiya va kontrakt to'lamaslik. Stipendiya va kontrakt to'lamaslik tushunilardi. Va bu masalada ham o'zgarish bormi yoki bizda qanaqadir universitetlarning hali iqtisodiy erkinligi yetmaydimi yoki qanaqadir iqtisodiy umuman kuchi yetmaydimi bu masalada o'zgarishlar qilish, ya'ni masalan, men eshitgandim ba'zi universitetlarda grant o'qiydigan talabaga, masalan, grantga kirgan bo'lsa, unga yotoqxona ham berishmas, chunki sen grantsan. Chunki grant borligi uchun. Va bu jarayon o'zi qanday hal qilinadi? Universitet bu jarayonni qanday tashkil qilish kerak? Ma'lumki, ko'p avtonom universitetlarda, xususiy universitetlarda bu yo'lga qo'yilyapti. Grant olgan talabalarga qo'shimcha privilegiyalar beriladi. Deylik, masalan, yotoqxonada turish uchun yoki sport kompleksidan foydalanish uchun qanaqadir yordam beriladi. Bu tizimda menimcha sekin-sekin yo'lga qo'yilyapti O'zbekistonda ham. Chet elda ham menimcha bu narsa juda ma'lumki, ko'pincha ayniqsa Amerika universitetlari ichida noto'g'ri tushuniladi. Deylik, masalan, Amerikadagi MIT universitetida o'qish 1 yiliga $60,000 turadi. Odatda hech kim $60,000 to'lamaydi o'tdi. Hech kim. Chunki ularning o'sha grantovi nimasi bor, tizimi bor. Xuddi bitta narsani bizda ham o'zbekchada chegirmalar bo'ladi-yu, bitta narsani narxini ko'tarib qo'yib, keyin chegirmalar paytida tushiriladigan narsa bor, o'shanaqa narsaga o'xshaydi Amerikadagi. Ayniqsa ko'p universitetlar tizimi. MIT'da kontrakt summasi 60,000 bo'lsa, siz o'sha shtatdan bo'lsangiz, sizga qanaqadir chegirma beriladi, yaxshi o'qigan bo'lsangiz, yana qanaqadir chegirma beriladi, grantlar beriladi. Deylik, masalan, sizni o'sha yotoqxonada turishingiz uchun qanaqadir chegirmalar beriladi va hokazo. Lekin odatda siz baribir $30,000 kamga o'qiy olmaysiz MIT'da. Bizani universitet, bizani o'zimiz maktab bitiruvchilari ham ko'p Amerika universitetlariga topshirganda shunaqangi xat olishadi. U xatni masalan o'qisangiz, vau, juda ko'p grant berilar ekan deysiz. Masalan, senga yiliga $20,000 senga chegirma beramiz deydi. Nima yotoqxonada tekin turishing mumkin deydi. Mandaqa deydi. O'shani oxirida ham lekin yana $30,000 to'lashga to'g'ri kelib qoladi. Admissioningiz. Deyiladi, bu shunaqangi tizim qilingan, o'shani oxirgacha tushunish kerak. Shu to'liq grant berilyaptimi? Umuman tekinga o'qiydimi bola? Yoki o'sha yotoqxonasidan qatadandir chegirma berilib, qanaqadir tuition fee bo'yaptimi? Ko'pinchalik holatda tuition fee bo'ladi. Ko'pincha 99% holatda tuition fee bo'ladi, ayniqsa bakalavrga. Bakalavr soha, bakalavrga Amerikaga full grantga kirish, umuman pul to'lamasdan kirish juda qiyin masala. Mo'jiza. Juda qiyin, juda qiyin. Lekin O'zbekistonda ham menimcha hozir universitetlar orasida juda katta konkurentsiya bor. Ma'lumman, bu narsaga ko'p kutmaymiz. Universitetlar talantlarga ko'proq talantli kelishiga qiziqadigan universitetlar albatta bu narsani kiritib borishadi universitetlar miqyosida. Tushunarli. Demak, universitet boshqarish haqida men so'rab oldim, ko'p narsani bildim.
Endi aynan o'zingizni sohangizga chuqurlashadigan bo'lsa, ehtimoliy nazariyaga kelamiz. Namyok ham berib qo'ydingiz gap o'rtasida. Demak, oddiy boshlaylik. Mana eshitayotgan odamga ehtimoliy nazariyasi nima ekanligini tushuntirib bersangiz. Birinchi shunaqa savoldan boshlaylik. Bu narsa qiyin tushuntirish, o'ylayman. Mana bizga ham darsga kirganda tanga otib boshlaymiz. Deyli, masalan, tanga otsangiz, shundan birinchi dars boshlanadi. Tanga otsangiz, yoki karta o'ynaymiz. Keyin lekin men har doim aytaman, borib yana ota-onalaringizga aytib o'tirmanglar, biz darsda karta o'ynaymiz deb. Deyli, tanga tashlaymiz. Tangani ikki tomoni bor. O'sha heads or tails deydi inglizchada, yoki ruschada agarda ikki tomoni bor. Demak, birinchi tomon tushish ehtimolligi, ikkinchi tomon tushish ehtimolligi bilan deylik bir xil deylik, 50-50. Bu nima deb savol beraman odatda talabalarga. Bu narsani tushuntirish juda qiyin. Deylik, masalan, men 10 marta tanga tashlasam, 5 marta bir tomoni, 5 marta ikkinchi tomoni tushadimi? Shu narsani belgilaydimi yoki nimani belgilaydi? Tangani tushishi. Ehtimoliy nazariyasi eng asosiy teoremalardan bittasi, eng asosiy nazariyalardan bittasi bu o'sha large numbers. Yoki central limit theorem, ikkita teoremasi bor. Ikkinchisi bu o'sha theory of large numbers deyiladi. O'sha katta raqamlar nazariyasi. Ehtimoliy nazariyasi odatda siz bitta eksperimentni nimasini natijasini bilmaganligingiz bu o'sha ehtimoliy qanaqadir eksperiment deyiladi. Odat deyiladi. Deylik, masalan, siz mani necha minutga kechikishimni bilmasligingiz, podkastga bilmasligingiz. Bu ehtimoliy eksperiment deyiladi. Yoki masalan, siz avtobusga yoki taksiga minib A nuqtadan B nuqtaga bormoqchi bo'lsangiz, qancha vaqt ketishi bu random narsa. Random degani bu bilmaysiz oldindan. Primerda bilasiz 5 minut ketadi deysiz, lekin aniq bilmaysiz. Bir qipatlari 5.5 minut ketishi mumkin, bir qipatlari 4.5 minut ketishi mumkin. Shunaqangi holatlarni tartibga solib, juda ko'p shunaqangi holatlar bo'yicha qanaqadir bashorat beradigan fan bu ehtimollar nazariyasi deyiladi. Va odatda ehtimollar nazariyasi juda kam sonli eksperimentlar uchun ishlamaydi. Deylik, masalan, men tangani olib 10 marta otsam, men hech qachon bilmayman, 5 marta tushadimi? Bir tomoni yoki ikkinchi tomoni 6 marta tushadimi? Bu narsani bilmayman. Vibrka kichkina. Lekin men aniq bilaman, agar men tangani 1 million marta tashlasam, 1 million marta tashlasam, 500 ming marta primerni 500 ming marta menga bir tomon tushishi haqida menga asosiy nimam bor. Siz eksperimentni juda ko'p marta amalga oshirsangiz, o'shanda siz o'sha ehtimoliy nazariyasi teoriyalarini ko'rib boshlaysiz. Deylik, masalan, agar sizda tangangiz noodatiy tanga bo'lsa, bir tomoni deylik oltindan bo'lsa, bir tomoni temirdan bo'lsa, temirli tomoni har doim o'ziga tortib ketishi bu tabiiy holat. Siz tangani, masalan, deylik, bir tomon tushishi, oltin tomon tushishi ehtimolligi 70% bo'lsin, temir tushish ehtimolligi 30% bo'lsin. Siz tangani 1 million marta otsangiz, sizda odatda 700 ming marta oltin tomon tushishi kerak, 300 ming marta temir tomon tushishi kerak. Endi siz so'rashingiz mumkin, xo'p, bu narsa shunaqa qiyin bo'lsa, faqat katta raqamlarga ishlasa, odatiy hayotimizda qanaqa qilib ishlatamiz? Odatiy hayotimiz bu ishi qanaqadir ixtiyoriy random hodisalardan iborat. Cheksiz random hodisalardan desak ham bo'ladi. Hodisalardan iborat va ushbu random hodisalarni to'g'ri bashorat qilish bu juda muhim, men o'ylayman, holat. Ehtimoliy nazariyasi mana shu ixtiyoriy holatlarni, ixtiyoriy har kungi bo'ladigan tasodifiy ixtiyoriy jarayonlarni bashorat qilishga yordam beradi. Bu degani har doim mana shunaqa narsa bo'ladi. Yoki masalan, yomg'ir yog'ish ehtimolligi 26% degani bu qiyin masala. Bu degani siz masalan mana shunaqa holat yana 1000 marta bo'lsa, 260 marta yomg'ir yog'adi degani. Ko'p o'sha ehtimoliy nazariyasi bo'yicha, tushuntirish bo'yicha biz har doim kompyuterda simulyatsiyalar qilamiz, eksperimentlar qilamiz, tanga tashlash bo'yicha ham
talabalarga tushuntirish uchun siz o'sha sohani, o'sha eksperimentni juda ko'p marta qilsangiz, ehtimoliy nazariyasi qanaqa qilib ishlashini o'zingizga tasavvur qilishingiz mumkin. O'z hayot tarzingizda ishlatasizmi? Вот daily ehtimoliy nazariyasi. Unconsciously bo'ladi. Bilmay turib. Bilmay o'zim bilmay turib ishlatsam kerak, chunki masalan ko'p holatlarda siz qaror qabul qilishingiz kerak. Deylik masalan sayohat qilayotganingizda. Turagent yollab sayohat qilishingiz mumkin yoki turagent olmasdan sayohat qilishingiz mumkin. Yoki A nuqtadan B nuqtagacha qaysidir vaqtda yetib borishingiz mumkin. Shunga o'xshagan narsalarni yoki masalan ob-havoni to'g'ri tanlashingiz kerak sayohat qilayotganingizda. O'shanda ehtimoliy nazariyasiga qarab, deylik masalan mamdaqa marshrut tanlasam, kutilayotgan natijaga erishish ehtimolligim kattaroq deb o'sha marshrutni tanlashim mumkin. Men ehtimoliy nazariyasiga ishonaman. Hozir siz gapirayotgan vaqtda 21 film esga tushdi. Aynan uni boshlanish epizod saqlasaylik talabalar professor Kevin Spacey bo'ladi. 3ta doska qo'yib qo'yadi. 1 2 3 deb va 3ta doskaning orqasida 3 xil narsa bor edi. Bittasida qisqasi mashina bo'lish kerak, qimmat va puli bilan. Va talabalarga aytadi, qanaqa qilib buni matematik ravishda hisoblab chiqishimiz mumkin degan savol berasiz. Juda ko'pchiligi, ayta olmaydi. Bitta talaba chiqadi va aytadi, bitta variant to'plashargandan so'ng o'zi boshida aytadi, "Utsuchi" dedi. Keyin dedi, bitta variant chiqib ketgandan keyin ikkita qolganda men 66 bor turib, qanaqadir qilib yo'l topib ketardi va bu deshmasam, bu ham ehtimol nazariyasi yoki o'yin teoriyasi o'zi. Bu ham ehtimol nazariyasi. To есть, u eksperiment ham naqada iborat. Deylik, doska qo'yilgan, doskaning orqasida bittasida to'g'ri javob bor deylik. Rasm bor. Sizga aytishingiz mumkin, siz ixtiyoriy tanlasangiz doskalarni, 3tadan bittasini ixtiyoriy tanlasangiz, to'g'ri doskani tanlash ehtimolligi necha deb so'rashadi. Bu o'sha 1:3, 33%. Keyin professor oladi, aytadi, bo'pti deydi, men birinchi doskani olib tashladim deydi, orqasida yo'q deydi, ikkita qoldi deydi. Mana ikkita doska qoldi. Ikkita doskadan ixtiyoriy ravishda bittasini tanlab, to'g'ri doskani tanlash ehtimolligi necha desa, ko'plar 50-50 o'ylash mumkin. To'g'ri javob o'sha 66 bo'ladi. Qo'shiladi unaqasi. Bu boshqacha hisoblash, o'sha hisoblash mexanizmi bor, bu o'sha ehtimoliy nazariyasiga bog'liq narsa. Hozirgi o'shani Kevin Spacey'ning kinosi bu o'sha teorema bor, ehtimoliy nazariyasida bias teoremasi deyiladi. Bias teoremasi bu sizda qanaqadir qo'shimcha holatlar bo'lgandan keyin, qo'shimcha ma'lumotlar bo'lgandan keyin ehtimoliylar qanaqa qilib o'zgarishi haqida sizga tushuncha beradi. Bu narsa juda ko'p joylarda ishlatiladi. Masalan, hozirgi kunlarda juda ko'p ommaviy bo'ladigan texnologiyalardan biri bu autonomous vehicles. Yoki haydovchisiz boshqariladigan haydovchisiz mashinalar yoki dronlar. Masalan, dronlar uchishi. Dronlarni uchish trajektoriyasi, qanaqa qilib yo'nalishlarni tanlash, deydi masalan, siz dron tanlab, A nuqtadan B nuqtagacha masalan pitsani zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, dron sizga trajektoriya tanlash kerak. Va dron trajektoriya tanlayotganda g'irt o'sha ehtimoliy nazariyasi bilan ishlaydi. Har doim masalan kelib tushgan, masalan dron uchib ketyapti, eshikni ko'rdi, eshik raspoznavaniya bo'lgandan keyin, eshik borligini bilgandan keyin dron trajektoriyasini avtomatik ravishda o'zgartirish kerak. Bu trajektoriyalar nazariyasi o'sha bias teoremasiga asoslangan nazariya hisoblanadi. Sizga qo'shimcha ma'lumotlar berilgandan keyin ehtimoliylar o'zgarib ketaveradi. Yandex'da masalan, ko'p narsada, masalan, Yandex'da ham marshrut qo'yotganingizda bu texnologiyasi, bu g'irt qanaqadir tenglamani ishlab qiladigan teng nima emas. Yandex ham bu ehtimolliligiga bog'liq narsa. Ya'ni hisoblaydi, siz A nuqtadan B nuqtagacha birinchi yo'lni tanlasangiz, 5 minutda yetib borish ehtimoligingiz kattaroqda birinchi yo'lni sizga taklif qiladi. Bu aniq 5 minutda borasan degani emas. O'sha yo'lni tanlasangiz, ehtimoligingiz kattaroqligi uchun sizga o'sha yo'lni tanlab berishadi. Shuning uchun bu narsalar har doim ishlatiladi. И mana Yandex'ni ko'p mamlakatlarda o'sha ilmiy tadqiqot R&D markazlari ham bor. Odatda o'sha R&D markazlariga ishga kirish uchun yoki qanaqadir tajriba internship o'tash uchun ularda o'sha data science
statistika ehtimoliy nazariyasini bilish juda muhim hisoblanadi. Korrelatsiya mavzusiga kelsak, albatta, bu korrelatsiya mavzusi juda nima? Endi biz universitet sohasida ishlaganimiz uchun ko'pincha aytishadi, masalan, universitetga kirmasdan ham muvaffaqiyatga erishish mumkin deyishadi. Muvaffaqiyat bilan universitet o'qish sohasida deylik korrelatsiya bor. Siz albatta siz universitetda o'qisangiz muvaffaqiyatga erishishingiz ehtimoliga balandroq, lekin siz mendan so'rasangiz, men universitetda o'qimasdan ham muvaffaqiyatga erishishim mumkinmi desangiz, albatta mumkin. Mumkin. Odatda shunaqangi narsalar borki, bir-biriga bog'liq narsalar emas, lekin ularni korrelatsiyasi bor. Korrelatsiya degani bu ikkita agar o'zgaruvchan narsa bo'lsa, bir-biriligi bir xil paytda bir xil o'zgaruvchanligini o'lchaydigan matematik deylik tool, asbob. Sizni masalan bo'yingiz bilan vazningiz oshish masalan korrelatsiya bormi? Bor. Chunki uni hisoblaydi, bor deydi. Lekin deylik masalan oddiy misollar bilan tushuntiradigan bo'lsak, yoz oylarida bir xil narsalar bir-biriga bog'liq emas narsalar ko'payishi mumkin holati. Deylik masalan muzqaymoq va suv, muzqaymoq sotishlari yoki muzqaymoq sotuvlari, suv sotuvlari va odamlarni masalan o'sha kun kech botayotgani uchun deylik o'sha masalan qanaqadir kechki crime, kechki qanaqadir qoidabuzarliklar ko'payishi mumkin. Lekin siz menga aytsangiz, mana kechki qoidabuzarliklar muzqaymoqlik sotishlari ko'payayotganligi uchun oshyaptimi desangiz, men albatta yo'q deyman. Lekin korrelatsiyasini o'lchasangiz matematik korrelatsiyasi bor bo'ladi. Shunga o'xshagan narsalar bir xil bir-biriga bog'liq emas narsalar o'zidan o'ziga ko'payib ketishi mumkin. Masalan, lekin siz menga aytsangiz, masalan, ko'chadagi Toshkent shahridagi eng tez yuradigan limitimiz, tez yurish limitimiz pasaydi. Shuning natijasida bolalarni ko'chalarda o'lish holatlari kamaydi desangiz, men aytaman-da, korrelatsiya bor. Men o'ylayman, albatta ko'ryapsizmi, matematika bu ko'proq o'sha amaliy matematikaga bog'liq narsa va matematikani siz o'sha ijtimoiy gumanitar soha bilan bog'lashingizga. Siz qanaqadir ijtimoiy sohada analiz yoki tadqiqot qilmoqchi bo'lsangiz, albatta siz buni kontekstini, ijtimoiy sohani tushunishingiz kerak. Ya'ni to'g'ri ijtimoiy fikr shakllanishi va shakllantirish uchun ham matematikasiz buni iloji yo'q. Ya'ni men aytmoqchimanki, agar matematikani to'g'ri ishlatmoqchi bo'lsangiz, ijtimoiy va gumanitar sohada ham siz shunchaki bo'lishingiz kerak. Bu gapingiz bilan bir qiziq mavzuni ochdingiz. Bizda oxirgi yillarda juda bitta katta ommalashgan qarash bor. Ya'ni keraksiz fanlar deyishadi, hamma o'zining sohasida o'qisin deydi, ixtisoslashtirishimiz kerak deydi va aslida aytishadi, hamma spezializatsiyaga bo'linib, shu sohada o'qiyverishni xohlashadi va ba'zi fanlar umuman chiqarib tashlashni xohlashadi programmadan. Ya'ni ayni universitetlarda hamma o'zini o'qisa yaxshi bo'ladi. Masalan, yuristga matematika nima kerak, shifokorga matematika nima kerak, yoki teskarisini aytsam, menga masalan, oratorlar nima keragi bor, yoki boshqa shunaqa qarashlar bor va masalan, siz juda katta muddatdan beri universitetda faoliyat yuritayotgan shaxs sifatida bunga qanday qaraysiz? Bu qarash to'g'rimi yoki noto'g'rimi yoki xalqaro tajriba nima deydi bu masalasida? Shunaqa fikrlar bor. Undan tashqari bu fikrlarni masalan oldinga surayotgan odamlar chet el tajribasini misol qilib kelib ko'rishadi. Mana chet elda men IT sohasida o'qimoqchi bo'lsam, men gumanitar fan o'qimayman. Yoki men shifokor bo'lmoqchi bo'lsam, men masalan aniq fanlarni o'qimayman degan nimalar bilan, faktlar bilan yoki statementlar bilan, gaplar bilan o'z ishlarini, o'sha nimalarini asoslantirishadi. Men chet el universitetlarida o'qigan, tajribaga ega bo'lgan odam sifatida deyishim mumkin. Bu narsa noto'g'ri. Chet elning eng yaxshi universitetlarida aniq fanlarga, texnologiya, texnika sohalarida agar degree olmoqchi bo'lsangiz, bitirmoqchi bo'lsangiz, gumanitar va ijtimoiy fanlarni o'qishingiz majburiy. Va bizda oldinda, masalan, oldinroq o'sha faqat foizida balkim masala bo'lgandir. Lekin bu foizi 0 emas. Masalan, MIT da
ijtimoiy va gumanitar fanlarni kesimida mana barcha fanlarni o'qishingiz kerak bo'lsa 4 yil davomida bakalavr diplomini olishingiz uchun masalan Amerikaning eng yaxshi muhandislik universitetlaridan birida MIT'da olishingiz uchun siz hamma fanlaringizni 25%dan kam bo'lmagan qismini faqat ijtimoiy va gumanitar fanlarni olib o'qishingiz kerak. Deylik, masalan, siz 4 yil davomida 100 ta fan o'qishingiz kerak bo'lsa, 250tasi, 25tasi ijtimoiy va gumanitar fanni bo'lishi kerak. Uning ichiga ham tarix kirishi mumkin, antropologiya, etika, estetika, sotsiologiya kirishi mumkin. Bu majburiy. Ixtiyoriy Amerikadagi eng zo'r muhandislik universitetlarini qarasangiz, ijtimoiy va gumanitar fanlarni o'qishingiz majburiy. Chicago'da ham shunaqa, Harvard'da ham shunaqa, MIT'da ham shunaqa, hamma universitetlarda shunaqa. Bizda nimaga bunaqa trend ketyapti? Chunki bu ijtimoiy va gumanitar fanlarni foizi ko'pligida va ularni tanlab bo'lmasligida. Deylik, masalan, Amerikadagi Yevropada sizga aytishadi, mana 25 ta fanning ijtimoiy va gumanitar fan bo'lish shart deyishadi. Qaysidirlari bu majburiy. Deylik, masalan, Amerika tarixi majburiy fan. Hamma Amerika universitetlarida o'qitilishi shart. Bu universitetlar o'zi qo'yishadi. Va ko'pincha bu fanni bu reading fandi. Reading fan degani siz faqat leksiyada o'tirib test topshirishingiz kerak emas. Sizga masalan kitob beriladi, deylik, 2 ta kitob beriladi. Kitobni 1 oy ichida o'qib, kelib gapirib berishingiz kerak. Shunaqa fanlar qo'yiladi. Juda qiziq, to'g'risini olib aytganda, unaqa ijtimoiy fanlar va gumanitar fanlarni tarkibi qanaqa tashkil qilinganligi va nimaga kerakligi aniq tushuniladi universitetlarda qo'yilgan. Bizda talab tanlash imkoniyati bo'lmaganligi uchun ko'pincha men universitetga boraman, menga ko'p gumanitar ijtimoiy fanlarim majburiy deb qo'yilgan. Men o'zim qiziqqan gumanitar ijtimoiy soha bo'yicha fan o'qimayman-da, majburiy fanlarni o'qiyman. Shuning uchun balkim shunaqa fikrlar tug'ilgan bo'lishi mumkin. Lekin butun dunyo tajribasi shuni ko'rsatyaptiki, texnologiyalarni oxir-oqibat odamlarni hayotini yaxshilash uchun yangi texnologiyalar qilinadi. Ixtiyoriy texnologiya bo'lsa va siz odamlarni hayotini qanaqa qilib yaxshilashni tushunishingiz uchun siz gumanitar fanlarni, ijtimoiy fanlarni yaxshi bilishingiz kerak. Bu masxaf. Undan tashqari, odatda ijtimoiy va gumanitar fanlar ko'p universitetlarda bu o'sha eng katta klasslar, eng katta leksiyalar. Shuningdek, men universitetimda ham shunaqa bo'lgan, eng katta klasslar bu o'sha gumanitar fanlarning klasslari bo'lgan. Gumanitar fanlarning klasslarida interdisciplinarity rivojlanadi. Men u yoqda o'tirib, men matematikman, men matematikda juda deylik, ijtimoiy sohada ijtimoiy juda tortinchoq odamlar bo'ladi, boshqa fakultetlar bilan, o'zini fakultetidagi odamlar bilan gaplashsa juda katta gap. Lekin siz deylik, gumanitar fandan, masalan, O'zbekiston tarixi fanidan katta auditoriyada barcha fakultetli talabalarim bilan birgalikda o'tirib, men ular bilan qanaqadir umumiy mavzu topa olaman. O'zbekiston tarixini men muhokama qila olaman. Va keyinchalik men universitet bitirganimdan keyin ham, 10 yildan keyin ham, 20 yildan keyin ham boshqa sohalarni vakillarini agar masalan uchratsam, menda qanaqadir umumiy nimalarim bor, mavzularim bor. Minimum O'zbekiston tarixini men muhokama qila olaman. Amerikada bu narsa kult darajasiga yetkazilgan. To'g'ri, bu fanlar shunaqangi yaxshi o'qitiladiki, siz har doim aniq bilasiz, mana shu temada siz ixtiyoriy universitetni bitirgan odam bilan mana shu mavzuda gaplasha olasiz. Chunki har bittasi mana shu mavzuni o'tgan universitetda. Ya'ni sizda common ground bo'ladi, umumiy mavzu muhokama qiladigan mavzular. Universitetimda deb aytib o'tdingiz, siz keyin so'rasam bo'ladi, so'ra. Yo'q, anaqa hozir bosh tema o'tamizmi? Yo'q, universitet, aynan universitetlarni o'z haqida so'ramoqchi edim. Okay. Granada universiteti va Germaniyadagi universitetni talaffuz qilish qiynaldi. RWTH deyiladi. RWTH. Ruschada RWTH.
Erotaqa Aqın. Germaniya va bu muhandislik bo'yicha Germaniyadagi birinchi raqamli universitet ekan va siz u yerda fizika matematik fanlar doktori darajasini olgansiz. Nodin Ispaniyada Granadada magistratura. Masalan, aynan Germaniyaning muhandislik bo'yicha eng ulug'or universitetiga borib qolish o'zi qanaqa yuz berdi sizda bu masalan? Qanday bo'ldi bu yo'l juda ham qiziq. Chunki saqiza tanishlarimga aytib berganda shu joyda o'qib odam kelyapti desa aynan Germaniyadagi universitet haqida so'raydi. Juda ko'p iltimoslar berish shuncha so'ramoqchi. O'zingiz ham qiziq bo'ldi, ya'ni qanaqa borib qolish. O'zi chet elda o'qisangiz juda ko'p qiziqarli holatlar bo'ladi. Endi meni holatimda albatta aynan men shu universitetga kirishga juda qiziqqanman. Ayniqsa o'sha PhD'da. Chunki Germaniyada o'sha 2000-yillarning boshida juda katta ta'lim dasturi qabul qilingan. Bu Excellence Initiative degan ta'lim dasturi qabul qilingan. Germaniyada o'zi tarixdan universitetlar muhandislik sohalari juda yaxshi rivojlangan. Lekin o'sha Germaniya hukumati eng yaxshi universitetlarni yanada yaxshiroq rivojlanishi uchun juda katta ta'lim dasturi qabul qilishgan. Excellence Initiative deyishgan. Excellence Initiative'ni doirasida 11 ta universitet tanlab olinib, o'sha universitetlarda eng yaxshi ilg'or sohalar bo'yicha milliardlab yevro pullar tikilgan. Aqen universiteti tarixdan muhandislik va ayniqsa hisoblash muhandisligi, computational engineering sohalarida juda katta, juda yaxshi rivojlangan universitetlardan biri hisoblanadi. Yevropadagi eng tez internet kabellari, eng katta hisoblash klasterlari ham o'sha Aqen yonida joylashgan, Yulich shahrida joylashgan. O'sha paytda juda rivojlangan mana shu sohalarda bo'lgan universitet bo'lgan va aynan shuning uchun ham ushbu sohani yanada rivojlantirish uchun dunyo miqyosida bemalol ixtiyoriy universitet bilan, ixtiyoriy markaz bilan bellashish uchun juda katta graduate school qurishgan. Graduate school degani o'sha juda katta markaz qurishgan. Va men aynan mana shu markazga o'qishga juda qiziqqanman. Bu markazga kirish uchun men o'sha 2 yil davomida, deylik, masalan, magistraturaga kirganimdan keyin aniq bilganman, mana shu markazga kirmoqchiman. Albatta, bu markazga kirish uchun juda ko'p hujjatlar topshirish kerak bo'lgan va albatta sizni universitetning ichidan siz tashqaridan hujjat topshirganingizda universitetning ichidan sizda поддержка bo'lishingiz kerak, support bo'lishingiz kerak. Albatta, shuning uchun men o'sha konferensiyalarda qatnashganimda yoki xat yozganimda tanish bilishlar topib, ichkaridan odam topib, meni applicationim support qiladigan odamlar topganman. Shunaqa ishlaydi. O'z ilm fanida ham, butun dunyoda ham tanish bilishchilik ishlaydi. Haligi o'qituvchim bor edilar-ku, Vladislav Dartmusga kirgan. Ular ham Toshkentdan o'tirib, qaysi universitetga qiziqsalar, shu toptangi qaysi biriga qiziqsalar, Amerikadagi professorlarni qaraydilar, pochtasini topardilar i har biri bilan podryad har biri bilan перебиска boshlardilar. Kim bilan o'xshab ketsa, dialog ketsa, o'shanga ilm olardilar. Keyin o'sha odam podryadga qo'rardi. Shunaqa ishlaydi. Akademik. Ispaniyada qanaqa bo'lgan? Granada universitetida o'qish. Adashmasam, u ham eng qadimiy universitetlardan bittasi yo'q, qatorda o'tgan bo'lsa. Juda qadim, 1860-1861-yillardami ochilgan universitet. Juda qadimiy shahar, juda qadimiy universitet. Juda zo'r hayotiy tajriba bo'lgan deb o'ylayman. U yerda ham men amaliy matematika programmasida o'qiganman. Shu bilan birga bir paytni o'zida suv tadqiqotlari instituti ham ishlaganman. Lekin Ispaniyada endi siz magistratura o'qiyotganingizda dissertatsiyangizni yoqlashingiz uchun odatda ilmiy ish qilishingiz kerak yoki bo'lmasam kurs qo'shimcha kurs olib o'qishingiz kerak. Ilmiy ish qilishim uchun o'sha men yana o'sha metoddan foydalanganman. Granada universitetiga kirib, men o'zim qiziqayotgan soha bu o'sha simulyatsiyalar sohasi. Qaysidir fizik hodisani matematik modellar bilan simulyatsiya qilish sohasi. Deylik, siz masalan, suv toshqinlarini simulyatsiya qilishingiz mumkin. Suv toshqinlari masalan, suv toshqinlari bu nima bilan ishlaydi? Deylik, masalan, suv dengizga borsangiz, har doim siz to'lqinlarni ko'rasiz. Siz nima qilishingiz mumkin? O'sha to'lqinlarni qanaqa qilib
paydo bo'lishi va qana qilib yurishini siz matematik modelini tuzishingiz mumkin va kompyuterda olib mana to'lqin kelyapti ketyapti kelyapti ketyapti o'sha narsani modelini siz simulyatsiya qilishingiz mumkin va undan keyin siz to'lqinlarni qanaqadir parametrlarini o'zgartirib deylik masalan paydo bo'lish tezligini yoki balandligini ko'paytirib siz qanaqadir simulyatsiyalar qilishingiz mumkin deylik o'sha to'lqinlar ko'payib ketsa baliqlarni populyatsiyasi qanaqa qilib tushib ketadi deylik masalan shunga o'xshagan tadqiqotlar qilishingiz mumkin suv tadqiqotlari juda muhim ko'p mamlakatlarda alohida institutlar bor u narsalar bilan shug'ullanadigan o'sha Granadada ham shunaqa yangi institutda man ishlaganman o'qishim bilan birgalikda lekin eng qiziqarlisi Ispaniyada universitetni bitirganingizdan keyin diplomga qirolni o'zi qo'l qo'yadi shuning uchun siz bitirganingizdan keyin diplomingizni odatda olish uchun 2 yil kutishingiz kerak chunki qirol qo'l qo'yish kerak har kuni o'sha diplomlarga qo'l qo'yish kerak shuning uchun juda ko'p vaqt ketadi man bu narsani bilmaganman juda ko'p harakat qilganman 2 yil tugagandan keyin ichga o'qishingiz tugagandan keyin yo'q man o'qishni bitirganman qanaqadir nima хотя бы vaqtinchalik nimadir berishadimi borib transkript berishadi albatta transkript endi hozir odatda akademik hayotda yo'q man u yoqda o'qiganligim haqida ham nimalarim bor rekordlarim bor qaysi universitet rasmiy ravishda universitetga chiqib so'rashsa mana shunaqa talaba o'qiganmi desa albatta javob berishadi ha deb javob berishadi bu narsani o'zbekistonda ham qilishadi aytgandek man magistratura diplomimni o'sha nostrifikatsiya qilish uchun ham bu narsa juda yaxshi yo'lga qo'yilgan bo'lsada o'sha MyGov tizimi orqali man diplomimni yuklayman va manga qaysidir vaqt ichida manga javob keladi rasmiy javob keladi man tushunishim bo'yicha ular man bitirgan universitetga aloqaga chiqishadi rasmiy ravishda mana shunaqa talaba bitirganmi yo'qmi keyin ular javobini olib manga nostrifikatsiya qilib berishadi bu narsa zo'r yo'lga qo'yilgan lekin man o'sha paytda biza diplom juda muhim hisoblangan diplom olib kelish ham universitet bitirganimdan keyin man hamma imtihonlarni topshirib magistr tezislarimni yoqlab himoyalarni yoqlab topshirib o'sha registratsiya ofisiga borganman bo'ldi man topshirdim diplomni beringlar deydi ular aytishgan sani o'zbekistondagi diploming nostrifikatsiya qilinmagan shuning uchun san o'zbekiston ispaniyani o'zbekistondagi elchixonasidan yoki ispaniyadagi o'zbekiston elchixonasidan qayerdandir nostrifikatsiya qilib kelishing kerak deyishgan juda katta voqea bo'lgan bu narsa chunki o'sha paytda ispaniyani elchixonasi o'zbekistonda bo'lmagan viza olish masalasi bo'yicha ham yoki qanaqadir ixtiyoriy masalalar bo'yicha moskvadagi elchixonaga borib murojaat qilishga to'g'ri kelgan va albatta man talaba bo'lganman manda ortiqcha pul bo'lmagan bu narsani hal qilishga man bo'ldi man mana shu oyni oxirida bitirdim diplomni olib ketaman deb tayyorlanib turgan holatdaman keldim mana shunaqa deyishyapti keyin aytishdi yoki bo'lmasa madridga borib diplomingni nostrifikatsiya qilib kel deyishdi boraman madridda elchixona qarab ha bu to'g'ri diplom ekan deb pechat qo'yib berish kerak endi man oyni oxirida ketishim kerak man diplomni olaman deb o'ylab yuribman keyin pul ham yo'q manda ota onamga umuman murojaat qilmaganman keyin borib ishlayotgan universitetimni direktoridan iltimos qilib bilet oldirtirib madridga borib kelganman keyin madridga kelib elchixonaga tushib pechat qo'ydiraman desam haligi elchixonadagi klerk aytgan bu narsaga pul to'lashing kerak degan 50 yevro pul to'lashing kerak degan juda nima holat bo'lgan man aytganman yo'q manda unaqa pul yo'q $50 $50 pulim yo'q desam bo'ldi qilmayman degan keyin o'sha odamni man eslab taniganman aytganman esingizdami man oldingi safar toshkentdan uchib kelayotganimizda siz aeroportda manga ko'chlaringizni berib yuborgandingiz ha bo'ldi esladim deb iltimos mana shuni nima qo'yib bering pechatini man sizga keyin bankovskiy перевод bilan jo'natib yuboraman deganman endi bizada o'sha stipendiya oyni oxirida tushish kerak edi keyin o'sha ishontirib pechatni olib qaytib kelganman juda qiyinchiliklar bilan то есть avtobuslarda o'tirib пересадкалар qilib kelganman endi kelyapman keyingi hafta registratsiya ofisiga olib keldim diplomni mana degan bo'ldi hamma narsani topshirdim degan shundoq qaradida sistemasida bo'ldi diplom olishingiz uchun 173 yevro to'lashingiz kerak
kim bordim, ana kvartiraga bordim, Nega? biz Nega? shunaqa qonun qoidasi bor ekan. Kim bordim, uyga bordim, hamma nimalar bilan o'sha biz bitta shared kvartirada turardik. Ulardan pul yig'ib, qarz olib, kelib 173 yevroni o'tkazib, chekni shuni olib kelib berdim. Mana dedim, bo'ldi, ana dedim. Shunaqa bo'ldi. Bo'ldi, hamma hujjatlarni topshirdingiz, to'lovlarni qildingiz. 2 yildan keyin diplomingizni yuboramiz sizga. Fan shokda bo'lganman. 2 yilmi, 2 oymi deyapmanda? 2 yil o'tdi. Nimaga unaqa qilsam? Yo, biz qirol qo'l qo'yish kerak, qiroldan adablarni o'tish kerak, keyin sizga diplomingizni yuboramiz deyishgan. Juda alam qiladigan holat bo'lgan. Diplomsiz qaytib kelganman O'zbekistonga. Ikki yil. Ikki yildan keyin man u payt уже Germaniyada bo'lganman. Man universitetimga aloqaga chiqib, bo'ldi, ikki yil bo'ldi, diplom chiqdiman deganman. Pochtaga pul to'lavorsin deyishmaganmi? Yo'q, yetishgan. O'sha Germaniyadagi Ispaniyani elchixonasiga yuborishgan, man u yerga borib olganman diplomni. I diplomim ham katta mana shunaqa bo'lgan, A3 qog'ozda bo'lgan diplomim. O'sha yerda qirol Carlos de Lory ikkinchi nomidan mani magistr diplomi bilan taqdirlab, pastiga o'sha pechat qo'llari bilan berishgan, topshirishgan. Haligi 173 dollarni u anaqa qirol avtografi uchun berar ekansiz-da. Просто vaqtni ajratib ana qo'l qo'yib berish uchun. Lekin juda chiroyli. O'ta unikal qoya bo'ldi hozir biz. Ha, juda ham unik qoya bo'ldi. Bundan oldin bir nechta fikrim qolib ketdi. Mana ozgincha perimotka qilamiz orqaga. Haligi gumanitar fanlarni nega o'rganish kerak dedik-ku, shunaqa narsa bor. Masalan, odam olim bo'lsa ham ahmoq bo'lishi mumkin. Ya'ni gumanitar fanlarni odam o'qiganda emotsional intellekt oshadi-ku baribir. Ming olim bo'lsin, ming IQ'si baland bo'lsin, geniy bo'lmasin, oddiy odatiy holatlarda, ya'ni nima hayotiy holatlarda ahmoqchilik qilib qo'yishi mumkin o'sha odam. Va gumanitar fanlarni o'qish empatiyaga o'rgatadi, emotsional intellektni oshiradi va tarixni masalan o'rgangandan keyin odam o'tmishdagi xatolarni qilmasligi harakat qiladi va shu uchun ham 25% minimum odamlar o'qisa kerak shu narsani. Va suvni to'lqinlarni modellashtirdim, modellashtirgan harakat qildim deysiz-u. O'sha narsa o'xshaganmi? Ya'ni bu narsa odatda har doim qilinadigan narsa. Ha, okay. O'sha payt esimga kelib qoldi bitta qiziq fakt, out of topic, modellashtirish bo'yicha opsionlar bor-ku. Birjada opsionlar. O'shalarni yurishini nima modellashtirar ekan bilasizlar? Mana har xil texnik analizlar bor-ku. Opsionlarni harakatlanishini havoda hitni, ya'ni hit zapah hitni atomlari yurishiga moslashtirib qo'yishgan ekan. Va shu narsani haligi yaqinda aniqlab olishdi. Shu out of topic, просто qiziq fakt. Deylik, masalan, soatingizda masalan yurishi, masalan 60 sekund yoki 1 sekund nima degani? Desangiz, buni ham o'sha atomni nimalar bor? Atomni soat bor, soat bor, o'sha bitta moddani ichida necha million marta reaksiya bo'lishi vaqti masalan 1 sekund deb belgilab qo'yilgan. Eng aniq soatlar ham o'sha atomni soatda hisoblanadi. O'sha atomni nimalar, o'sha alohida soha bor chemical engineeringda. Masalan, universitetimizda kimyo muhandisligi yo'nalishi bor. Bu kimyo emas, bu kimyo muhandisligi. Maqtashganda, so'raganda shu yo'nalishdan ko'pchilik. Ma'lumimi, O'zbekistonda boshqa hech qayerda laboratoriyas. Mana birinchi marta eshitishim. Kimyo muhandisligi sohasi dunyoda eng rivojlanayotgan sohalardan bittasi. Ma'lumimi, kelajakda juda aktual bo'ladigan soha, ayniqsa O'zbekistonda. Nimaligi, tabiiy resurslarga boy va bu resurslarni qayta ishlaydigan zavodlar qurilayotgan, mana hozirda qurilayotgan mamlakatda kimyo muhandisligi sohasi juda aktual bo'ladi kelajakda. Va o'sha kimyo muhandisligi sohasida bitta yaqin professorimiz bor, UCLda ishlaydi, University College Londonda, o'sha kimyo muhandisligi bo'yicha eng zo'r universitetda ishlaydi. Uni tadqiqot sohasi
nature based simulations masalan o'sha tabiatda bo'ladigan hodisalarni kimyoviy moddalardagi o'rni shunga o'xshagan narsalar bilan shug'ullanishadi. Juda qiziq mavzu. Kimyo muhandisligi deganiga Yangi O'zbekiston universiteti haqida tanishlarimdan so'raganimda ulardagi laboratoriyalar deb aytib o'tishgandi, eng oxirgi darajaga chiqqan, eng yaxshi deb aytib o'tishgandida, endi juda maqtashgan, ba'zilar ham kirishni juda istamay, tayyorlanib ham o'sha yoqqa davom etib o'tgan. O'zim tanishlarim ham butunlay so'raganimda va o'rinda savol bor edi. Masalan, bundan oldingi podkastlarda ham tadqiqotchilar bilan gaplashganimiz, siz universitet uchun bormaysiz, siz laboratoriya uchun borasiz degan birovlarni ham shartishganda va menda savol tug'ilib qoldi. Laboratoriyalar universitet uchun must have или good to have, ya'ni shart zarurmi yoki bo'lsa yaxshimi? Endi men deyli masalan ilmiy sohani ham, administrativ sohani ham deyam javob beriladigan odam deb hisoblayman o'zimni. Albatta o'qish jarayonlarini tashkillashtirishim kerakman. Shuning uchun bizda ikki xil va ilmiy sohada ham o'sha ilmiy sohada ham laboratoriyani tashkillashtirishimiz kerak. Universitetni har bir universitetni o'ziga qo'yilgan maqsadlaridan o'sha birinchi navbatda o'sha universitet ochilayotganda maqsadlar qo'yiladi. O'sha maqsadlarga bog'liq narsa bu narsa. Va laboratoriyalar ham har xil bo'ladi. O'quv laboratoriyalari bo'lsa, bu narsa agar yaxshi universitet bo'lsa, bu narsa bo'lishi kerak o'quv laboratoriyalari. O'sha kimyo yoki fizika fanlaridan qanaqadir eksperimentlarni qilish universitetda juda muhim fanlarda. Universitetda deyli qaysidir ilm fan sohasini rivojlantirish bu juda muhim hisoblanishi mumkin. Siz mendan so'rasangiz, yo'q, universitetda faqat o'quv laboratoriyalari bilan ham yaxshi universitet bo'lishi mumkinmi? Desangiz, albatta mumkin. Bu o'sha universitetni profiliga bog'liq. Universitet aytsa, yo'q, men faqat yaxshi kadrlarni ishlab chiqaraman, lekin o'sha kadrlarni eng yuqori darajada ishlab chiqaraman, lekin tadqiqotlar bilan shug'ullanmayman. Desa, albatta unga ilmiy tadqiqot sohalariga ixtisoslashtirilgan laboratoriyalar kerak bo'lmasligi mumkin va bu normal holat. Lekin o'sha ilmiy tadqiqotlar bilan shug'ullanaman. Ilmiy tadqiqotlasiz, universitetni rivojlantirish juda qiyin dunyo miqyosida. O'sha ilmiy tadqiqotlar bilan shug'ullanaman desa, ilmiy tadqiqotlar bo'yicha yangi laboratoriyalarni ochish bu juda muhim. Bu hamma narsa universitet profiliga bog'liq. Mana qo'nch etdi-ku. Tanishlarim Yangi O'zbekistonda o'qiydi deb shu payt narsani bitta narsani o'ylab qoldim. Mana chet el universitetlari, bizning universitetlar ko'p holatlarda mana men bir payt top 10 ga kirib ko'rgan harakat qilganman, ya'ni harakat tayyorgarchilik ko'rganman, lekin kirib ko'rmaganman. Lekin o'sha paytlarda azaldan tushun bo'lganman, o'tdi asosiysi mana kirayotganingizda nafaqat test natijasi, masalan GMAT yoki SAT topshirsiz, nafaqat u, asosiysi esse, ya'ni motivational letter yoki esse va shunaqa savol. Mana o'tdi, masalan bitta esseingizni o'zi juda ham zo'r bo'lib ketsa, juda ham mana shu mazmunga boy, ilhomlantiradigan bo'lsa, kirib ketishingiz ehtimoli katta bo'ladi-ku chet el universitetlarida. Bizda shunaqa praktikani qachon kiritishadi yoki kiritishadimi o'zi? Masalan, insho yordamida universitetga kirib ketish praktikasini. Ma'lumman, o'sha 90-talik universitetlarga kiradigan talabgorlar juda ko'p bo'lgani uchun minimum deyli talablarni juda ko'pchilik bajarganligi uchun qo'shimcha constraintlar qo'shilib boshladi. Bo'ladi. Deyli o'sha universitetga kirishingiz uchun faqat essay ni o'zi kifoya emas. Deyli, masalan, sizga o'xshagan SAT-dan yoki IELTS-dan, GRE-dan, TOEFL-dan eng yuqori natijalar ko'rsatgan talabalarning soni ko'p bo'lgani uchun, deyli, masalan, 10 ta talaba hammasida SAT-si baland, IELTS-i baland bo'lsa, keyin o'sha 10 tadan bittasini tanlash kerak bo'lsa, men o'sha bittasi, o'sha talaba mana universitetim falsafasiga, o'sha universitetim bu juda muhim madaniyatiga, bu juda muhim masala. O'sha men universitetimga aynan mana bizning universitetimizga kelib o'qib,
universitetimizni nafaqat o'qib, balki uni rivojlantirishiga hissa qo'shadigan talabalar hamjamiyatini tuzmoqchi bo'lsa, menga ham fikrlar juda muhim. O'sha ham fikrlar kelib tushadigan bittasini tanlashim kerak bo'lsa, deylik, men yoki intervyu qilishim mumkin, gaplashib ko'rishim mumkin, yoki esse yozishim mumkin. Qachonki o'sha menga universitetimizga talabgorlar soni ko'p bo'lsa. Hozirda ma'lumi ko'p universitetlar davlat universitetlarida oldin har doim qanaqadir meritokratiya bo'lgan, o'sha faqat akademik performance bo'yicha qabul qilish bo'lgan, shuning uchun u yoqda qanaqadir eksperimentlar ko'rilmagan. Mana hozir endi yangi xususiy universitetlar ochilyapti. Avtonom universitetlar bor. Xususiy universitetlarda endi hozircha ma'lumiman talabgorlar soni juda katta bo'lmaganligi uchun kvotaga nisbatan hozircha kiritilmayapti. Hozircha bu narsa kiritilmayapti. Ma'lumiman bizning universitetda, Yangi O'zbekiston universitetida bu narsa yaqin kelajakda kiritilish rejalashtirilgan. Chunki biz uchun talabalarni nafaqat akademik ko'rsatkichlari, balki talabalarning bizning falsafamizga, bizning maqsadlarimizga hamjamiyatli bo'lish, hamkorlik bo'lish juda muhim. Bir xil o'ylashlari juda muhim. Bugungi kunda universitetimizga kvotaga nisbatan talabgorlar soni o'rtacha 10ga 1. Ma'lumiman xususiy yoki avtonom universitetlar bilan taqqoslaganda bu juda juda yaxshi ko'rsatkich va yildan yilga bu ko'rsatkich oshib boryapti. O'ylayman, yaqin kelajakda bizlar yoki esa yoki suhbat qo'shamiz. Aynan kelajakka rejalar masalasida Yangi O'zbekiston universitetida hozir faqat bakalavr, boshqa dasturlar bo'yicha universitetlarda o'qishlar bormi? Eshitgan bakalavrdan ajratib qo'ychaydi. Endi Yangi O'zbekiston universiteti ochilayotganda ham asosiy masaladan bittasi bu ishi chet elga o'qishga ketayotgan talabalarga O'zbekiston miqyosida teng darajadagi yoki dunyo darajasidagi universitet qurib, ularga O'zbekistonda ham o'qishlariga sharoit yaratib berilishi bu masaladan biri bo'lgan. Chunki o'sha 2019-yilda prezident maktablari ishga tushgan, birinchi prezident maktabi Toshkent shahrida, keyinchalik qolgan viloyatlarda ham prezident maktablari ishga tusha boshlagan va prezident maktablarini ko'p bitiruvchilari o'sha paytda chet elga keta boshlagan. Chet elga keta olmaydiganlari O'zbekiston miqyosida o'sha inglizcha o'qitadigan davlat universitetiga muhtojlik sezilgan. Shuning uchun o'sha Yangi O'zbekiston universiteti ochilib, birinchi navbatda bakalavr yo'nalishlari ochilgan. Lekin universitetni maqsadlaridan bittasi bu o'sha 2028-yilga kelib top 500 talik universitetlar ro'yxatiga kirish, bo'shada Times Higher Education reytingi bo'yicha top 500 talik eng ilg'or universitetlar reytingiga kirish. Ilg'or universitetlar reytingiga kirish bu murakkab va ko'p vaqt oladigan protsess va ularning asosiy kriteriyalaridan bittasi bu tadqiqotlar natijasi. Universitetlar qanaqa qilib tadqiqotlar qilishi juda katta metrikalardan bittasi. Agar universitet umuman tadqiqot qilmasa, bu reyting haqida o'ylamasa ham bo'ladi, chunki reytingni 60% natijasi, 60% koeffitsenti odatda bu universitetning tadqiqot natijalaridan kelib chiqadi. Endi universitetimiz albatta tadqiqot universiteti bo'lish uchun bizga faqat tadqiqot qiladigan professorlarning o'zi kifoya emas. Bizda o'sha ilmiy maktablarning ochilishi va o'sha tadqiqotlarda qatnashadigan talabalar juda muhim. Shuning uchun universitet mana bu yildan boshlab kelgusida faqat yoki ko'proq magistratura va doktorantura dasturlarini ochishga nima qiladi, fokus qiladi. Bu yildan masalan ikkita magistratura dasturimiz ochilyapti. Bittasi o'sha Germaniyadagi universitet bilan birgalikda qo'shma diplom dasturi. Bu demak, bizda o'sha bilamiz, Germaniyada industriya sohasi juda rivojlangan, sanoat sohasi. Shuning uchun talabalarimiz bir semestr bu yerda o'qish kerak, O'zbekistonda o'qish kerak. Keyingi semestrni o'sha Germaniyaga borib, sanoat o'sha rivojlangan shaharlardan bittasida o'qib, sanoatda tajriba o'tib, keyin qaytib kelishlari kerak bo'ladi. O'sha yerda ikkita universitetni diplomini olishadi. Undan tashqari o'sha computational physics bo'yicha ham magistratura dasturi ochilyapti. O'sha computational physics
eng rivojlangan universitetlar bilan birgalikda o'sha Germaniyaning ikkita universiteti, o'sha Frankfurt University va TU Darmstadt universitetlari bilan birgalikda computational physics bo'yicha ham, fizika bo'yicha ham bizda magistratura yo'nalishi ochilyapti va kelajakdagi rejalarimiz asosan magistratura, PhD va doktorantura dasturlari bilan bog'liq. Bahodir aka, mana siz shuncha yo'lni o'tgansiz, ya'ni birinchi Ispaniya, keyin Germaniya, keyin yangi universitetni, ya'ni qurish, noldan qurish, ko'tarish yo'llarini bosib o'tgansiz. Bunaqa odam hayot qiziq va bunaqa yo'lni tanlagan odam hayot qiziq. Va masalan, bizani eshitadiganlarga juda ham qiziq bo'lardiki, sizni dunyoqarashingizni shakllantirgan qanaqadir kitoblar bor bo'lsa, bizda har doim so'rashadi har bir mehmonlarimizdan. Agar so'ramay qolsa, jinni masalan, nega shunaqa odamdan qanaqa kitoblarni o'qish kerakligini so'ramadinglar deb urush berishadi. O'shanga bizani ko'rayotgan odamlarga mana dunyoqarashingizni shakllantirgan kitoblar haqida aytib bersangiz, zo'r bo'lardi. Endi men ko'pincha o'zimni sohamga qiziq bo'lgan kitoblarni o'qiyman. MIT odat masalan Singapurda juda katta universitet qurishgan, SUCT degan universitet qurishgan. O'sha universitet qurilishi, qurilish mashaqqatlari, qurilish jarayonida bo'ladigan intrigalar haqida katta kitob yozilgan. Kitobni men juda maroqli o'qiganman. Bu albatta nafaqat meni karyeramda, balki hayotimda ham juda katta yordam beradi. Nomi esda. Shu Crossing the Borders degan bu juda spesifik kitob. Bu kitob masalan menimcha ommalashmagan bo'lsa kerak. O'sha MIT-ga borganimda olib o'qiganman. Ommaviy kitoblarni ham va fiction badiiy kitoblarni ham o'qishni yoqtiraman. Birinchi o'sha eng katta taassurot qoldirgan kitoblardan biri bu o'sha Lermontovning Герой нашего времени degan kitobi bor. Juda katta taassurot qoldirgan va Герой нашего времени bu bitta odam haqidagi kitobimiz. Bu o'sha bir asr oldin yozilgan kitob bo'lishiga qaramasdan hozirgi kunda bo'layotgan voqealar yoki bo'layotgan qanaqadir bitta personajni umumlashtirilgan holda yozilgan kitob. Shuning uchun juda qiziq kitob. Undan tashqari Paulo Coelho'ning kitoblari juda yoqadi. O'sha alximik kitobi juda katta taassurot qoldirgan. George Orwell'ning o'sha 1984 kitobi, o'sha 48-yilda yozilib, flip qilinib, 1984 kitobi juda katta taassurot qoldirgan menda, chunki siz masalan men sovet davrida yashamaganman, lekin o'sha kitobni o'qib, sovet davrida qana qilib hayot tuzilganligi haqida siz tushunchaga ega bo'lishingiz mumkin va o'ylayman albatta siz o'sha startup sohasidan bo'lsangiz yoki qanaqadir yangilik qilayotgan bo'lsangiz sizga erkin fikrlash juda muhim. Bizda ko'plar aytishi mumkin, bizda masalan erkin fikrlash mumkin emas yoki qanaqadir nimalar to'siqlar bor deb aytilishi mumkin, lekin aynan mana shu kitobni o'qib bizda juda ko'p narsa erkinlik borligi haqida solishtirish uchun tushunchaga ega bo'lishingiz mumkin va albatta o'sha Yuval Noah Hararining o'sha Homo sapiens kitobi juda katta taassurot qoldirgan. O'sha odamlarning nimaga odam bo'lishi haqida juda ko'p o'ylantirishadi. Masalan, o'sha yoqdagi bitta fikrlardan bittasi bu o'sha odamlarni, insonlarni boshqa mavjudotlardan, hayvonlardan farqli qiladigan farq qiladigan bu jihati bu g'iybat qilish. Muloqot. G'iybat. G'iybat qilish. Bu g'iybat yoki o'sha qanaqadir voqealarni o'ylab topish, fantaziya qilish, bu o'sha qolgan hayvonlardan bizani ajratib turadigan evolyutsion rivojlangan narsalardan bittasi. Shuning uchun bu juda qiziq teoriya. Vaziyatdan foydalanib yana bir narsa so'rab qo'ymoqchi edim. Masalan, prorektorsiz va umuman uzoq yil davomida tashkiliy hamda dars berish faoliyatiga egasiz va men buni как sobiq talaba sifatida so'rayman va sobiq huquq talabasi sifatida masalan, bizning universitetlarda katta amaliyot turi bor, ya'ni
talaba bilan qanaqadir muammo chiqadigan bo'lsa yoki nimadir hal qilish kerak bo'lsa, talabani o'zi bilan emas, uni ota-onasi bilan gaplashiladi yoki unga telefon qilinadi ularga yoki to'g'ridan-to'g'ri aytiladi yoki bu ba'zida qo'rqituv va bosim sifatida ham ishlatilishi mumkin. Lekin bu men uchun balki noto'g'ri o'ylarman, nimadir tushunmasman, menga tushuntirasiz hozir. Bu talabaning shaxsiga nisbatan hurmatsizlik emasmi? Siz qanaqa o'ylaysiz bu masalada? Masalan, talaba bilan muammo chiqqanda uni o'zi bilan suhbatlashish to'g'ri emasmi muammo hal qilish? Yoki nega ota-ona bilan ota-onaga murojaat qilinadi bu borada? Men o'ylayman, bu mentalitet bilan bog'liq narsa. O'zbekistonda talabalar o'zi o'sha 18 yoshga to'lganiga qaramasdan, albatta ota-onalarning ta'siri juda katta hisoblanganligi uchun men boshida o'ylaganman, masalan, boshida qaytib kelganimda o'sha Info universitetiga, Akfa universitetda ishlaganimda bu narsa bilan umuman hisoblash kerak emas deb o'ylaganman. Faqat mana talaba 18 yoshmi, men faqat talaba bilan ishlayman degan deb o'ylaganman. Lekin bizada o'sha kontrakt to'lov masalalari bo'yicha yoki qolgan masalalar bo'yicha bizada yoki masalan talabalarning daromadi tushib ketganda universitetdan chetlashtirilgan holatlarda albatta biz ota-onalar bilan muloqot qilishimizga to'g'ri kelgan. Men o'shanda tushunganman, O'zbekistonda bu o'sha oliy ta'limning hatto muhim qismidir. Shunga qaramasdan bu oliy ta'limni agar yangi ta'lim muassasasi qurmoqchi bo'lsangiz, O'zbekistonga moslashtirilgan holda O'zbek universitetini qurmoqchi bo'lsangiz, albatta bu narsa bilan hisoblashishingizga to'g'ri keladi. Bu narsa bu universitetlarning hayotini ajralmas qismi. Shu bilan birgalikda biz talabalarning shaxsiy ma'lumotlariga juda qattiq qaraymiz. Albatta ota-onalarga ularning bahosini aytmaslikka harakat qilamiz. Bizda o'sha ota-onalar uchun alohida portal tuzilmoqda. Portalda ham talabalarning davomati yoki baholari qanaqadir emojilar orqali ko'rsatiladi. Yaxshi o'qiyapti yoki yomon o'qiyapti, aniq baholar aytilmasdan. Va odatda ota-onalar bilan muloqotda ham bizlar talabalar bilan o'zlarining farzandlari bilan gaplashilib, ulardan baholarni olishini iltimos qilamiz. Lekin shunga qaramasdan ota-onalar bilan muloqot bizning har kunlik ishlarimizdan bittasi. Talabalar bilan ishlayotganda bizda ko'p narsalar tizimlashtirilgan. Akademik qonun-qoidalar oldindan e'lon qilinadi. Bu deylik o'sha davomat bo'yicha ham bizda g'ayri-oddiy tizim ishlaydi. Davomat bo'yicha deylik talabalardan biz spravka olmaymiz. Biz bilamiz spravkalar qanday qilinishini O'zbekistonda. Shuning uchun agar dars qoldirilsa, biz talabalardan spravka olmaymiz. Lekin talabalarda nechtadir darsni qoldirish imkoniyati bor. Umuman bahosiga ta'sir qilmaydigan darslar. Deylik, masalan, bizda 8 ta dars bo'lsa, 2 tasini qoldirish mumkin. Deylik. Lekin 2 tadan ko'p qoldirsa, talaba hech qanaqa spravkasiz avtomatik ravishda o'sha kursdan 2 oladi va ushbu kursni yopish uchun, ushbu fanni yopish uchun qaytadan topshirish kerak bo'ladi. Akademik sohada. Albatta, spravkalar agar talaba jiddiy kasal bo'lsa, uni universitetdan chetlashtirmaslik uchun spravkalar qabul qilinadi, lekin akademik sohada bu ushbu qonun qoidalar ishlaydi. Ushbu qonun qoidalar hamma talabalarga tushuntiriladi va odatda talabalar o'z xatoliklariga yoki qarorlariga javob berishini kutamiz universitet sifatida, lekin shunga qaramasdan har doim ota-onalar bilan ishlashga majburmiz. Bu siz uchun qanaqa holat? Ijobiy yoki salbiy yoki neutral qaraysizmi? Men buni borligicha qabul qilaman. Bahodir aka, biz mana har podkastda mehmon chaqirganimizda ularni yo'nalishi bo'yicha, ularni sohasi bo'yicha bitta savol beramiz oxirida. Masalan, olimlar kelsa fan nima degan savolga javob savol beramiz. Masalan, mutaxassislik esa rejissyorlikka yarashadi, kelishadi, kino nima deb savol beramiz va hokazo. O'shanga va biz kelajakda mana shu hamma javoblardan har bir odam o'zgacha javob beradi-ku. Hamma javoblardan bitta katta video qilmoqchimiz. Masalan, fan nima degan savolga ko'plab olimlar nima javob berishdi, kino nima degan savolga rejissyorlar nima javob berishdi, shunaqa katta video qilmoqchimiz. O'shanga sizga ham
shu savolni bermoqchiman. Agarda ommaga oddiy tilda o'zingizni fikringiz bilan tushuntirib berishingiz kerak bo'lganda, fan nima degan savolga nima deb javob bergan bo'lardingiz? Juda qiyin savol bo'ldi. Universitet nima deb so'rasangiz, javob berardim tezda. Uni ham beramiz. Men o'ylayman, agar o'zimiz yashaydigan yerni yoki mamlakatni qaraydigan bo'lsak, atrofimizda juda ko'p g'ayritabiiy hodisalar ro'y beradi. Nimaga? Masalan, men yerda yura olaman, uchib ketmayman, qanaqadir tortinish kuchi bor. Nimaga? Masalan, men yugurganimda birdaniga to'xtay olmayman, o'sha inertsiya bo'yicha. Fan bu qaysi sohadan qat'iy nazar, o'sha atrofimizdagi bo'layotgan narsalarni chuqurroq o'rganib, o'zimizni tushunadigan narsa deb o'ylayman, yaxshiroq tushunadigan narsa deb o'ylayman. Universitet nima? Universitet bu o'sha fanga qiziqadigan, ilm fanga qiziqadigan va o'sha ilm fanga qiziqadigan tengdoshlarini yoki qiziqadigan o'sha hamrohlarini bir joyda jamlaydigan bitta joy deb o'ylayman. Universitetni o'zi nimasi ham, qimmatligi ham, valyusi ham o'ylayman, bu o'sha ichidagi odamlari. Siz har doim o'z sohangizga yoki o'z o'ylashlaringizga qiziqadigan odamni topa olasiz universitet ichida. To'g'ri, masalan, MIT ham hamma kurslarni bepul chiqarib yuborgan-ku, masalan, materialni o'rgansangiz bo'ladi, lekin odamlar o'tga odamlar deb boradi asosan networking uchun. Aytgancha, kelajakda planlar yo'qmi? Ya'ni sizlarda juda yaxshi professorlar jamoasi shakllanyapti va ba'zi bir ochiq ma'ruzalarni iloji bo'lsa YouTube'ga joylashga, xuddi boshqa top universitetlarda bo'lganda, ya'ni ko'p universitetlarning YouTube kanallari bor, u yerda qiziqarli o'sha sohalar bo'yicha, ba'zi juda spesifik sohalar mavzular bo'yicha ham ma'ruzalar ochiq YouTube'ga qo'yilgan bo'ladi. Balki rejalarda bordi yoki qanaqa qarashib. Biz o'sha MIT ni Open Learning markazi bilan juda yaxshi ishlaymiz. O'sha Open Learning bu o'sha Open Courseware degan dasturni asoschisi hisoblanadi va o'sha Open Courseware ni direktori bilan ham ko'rishib muloqot qilganimda, Open Courseware bu butun dunyo bo'ylab talabalarning ma'lumiy resurs markazi. Ko'p muhandislikka o'qiydigan talabalar Open Courseware da leksiyalarni ko'rganda bo'lmaydi. Va ularning asosiy o'sha nimasida ham endi MIT da hamma falsafalari juda buyuk falsafalar qo'yiladi. Open Courseware ni ochilish falsafasi ham bu dunyoni yanada yaxshiroq kelajak uchun yetaklash uchun ochilgan platforma deb atashadi. MIT degilar shunaqa statementlarni ishlatishga juda yaxshi ko'rishadi. Open Courseware ni lekin marketing jihatdan ham juda muvaffaqiyatli hisoblashadi MIT degilar. Chunki MIT'da, masalan, Boston joylashgan nimada hududda top 50-taligiga kiradigan universitetlarning soni ham o'zi ko'p. 10 tadan ko'p o'sha top universitetlar bor. Boston universitetimi, Harvardmi, yoki masalan, engineering sohasida eng zo'r universitetlardan biri bo'lgan o'sha Olin College. Olin College ham o'sha Bostonda joylashgan. Bular MIT'dagilar nafaqat butun dunyodagi talabalar bilan, professorlar bilan yoki boshqa universitetlar bilan nima qilish kerak, konkurensiya qilish kerak, balkim o'zini Bostonda joylashgan boshqa universitetlar bilan ham birgalikda bellashish kerak, bahslashish kerak va Open Courseware ni ochilishi o'sha Bostondagi boshqa universitetda o'qiydigan talabalarni MIT'ga kelishini yoki professorlarni MIT'ga kelishini ko'paytirgan. Demak, masalan, Olin College'da o'qiydigan talaba MIT'ning leksiyalarini ko'rib vau, demonstratsiya degan. Mana shu leksiyani, men leksiyaga borib, mana shu professor bilan muloqot qilmoqchiman. O'sha tajribani, experience'ni, MIT'dagi bo'ladigan experience'ni men o'zim borib, joyida his qilmoqchiman deb MIT'ga borishgan. Bu narsa MIT'ga qiziqishni juda ko'paytirgan. Bu boshida o'ylashingiz mumkin, men qanaqadir narsani tekinga berib yuboryapti deb MIT, lekin bu reputatsionni branding yoki o'sha talabalar jihatidan qiziqishlarni
juda ko'p aytirgan holda MIT-ga masalan juda katta value qo'shgan. Bu narsani biz ham tushunamiz. Bizning value-imiz, bizning eng qimmatbaho narsamiz bu o'sha universitetda yig'ilgan community. Bu talabalarimiz, xodimlarimiz, professor o'qituvchilarimiz va albatta qanaqadir tadbir qilsak yoki qanaqadir leksiyalar qilsak, bu narsani ochiq ommaga taqdim etish bizning nimamiz, falsafamiz. Demak, bo'ladi. Zo'r. Kayf. Bahodir aka, juda ham manfaatli podkast bo'ldi. Juda ham. Nima deydi? Ko'p narsani bilib oldik. Ta'lim sohasiga nima deydi, umid ochdi, chunki u yaxshilanib boryapti. O'zi hamma narsa har doimgidek men nimadir bitirib ketganimdan keyin paydo bo'lishni boshlaydi. Nima bitirayotgan paytimda faqat Westminster bordi va davlat universitetlari bordi bo'ldi. Qaysi universitetni bitirgan? Sharqshunoslik. Sharqshunoslik xalqaro iqtisodiyot. O'sha yerda bitirgandan keyin shu xususiy universitetlar ochilishi boshladi, ko'plab tanlov ko'payib ketdi. Man paytimda unaqa bo'lmagan. Man paytimda haligi Westminster bilan sharqshunoslik shunda bir-biriga qarab turadi-ku. Mana shu xonani kengligida yo'l ajratib turadi u yoni. Men uni har doim janubiy shimoliy Koreya derdim. Shunga hozir lekin mana siz kabi odamlar kelishadi, azizga kelganlar. Sizlar kabi odamlar bilan gaplashganimizdan keyin o hamma narsa yaxshilanyapti. Tanlov oshyapti, tanlov sifati oshyapti va hammasi bekorga emas ekan degan har doim xulosaga kelamiz. O'shanga vaqtingizni ajratib kelganingiz uchun, mana shu narsalarni aytib berganingiz uchun katta rahmat, juda ham qiziq bo'ldi. Keyin lekin bu oxir emas. Biz har doim mana Bobomurod akani 3-chi marta chaqirmoqchimiz-ku. Siz ham pokrugu yana 2-chi marta, 3-chi marta chaqirmoqchimiz. Haliga raund qilib, chunki masalan bitta narsani 3 soatlik, 4 soatlik suhbatga yozib qo'ysangiz, odamlar oxirgacha ko'rmasligi mumkin-da. Agarda porsiya-porsiya qilib bersangiz, odamlar bitta ko'radi, serialdagi, o, yana keptirdi deb ikkinchisini ham ko'rishadi. O, yana keptirdi deb uchinchisini ham ko'rishadi. O'shanga ham bir marta chaqirganimizda ham hurmat kelasiz degan umiddamiz. Katta rahmat chaqirganlaringizga. Menga juda qiziq bo'ldi. Endi professorlar, ta'lim sohasida ishlaydigan odamlar gapirishni yaxshi ko'radi. Tinglovchilar borligidan juda xursandman. Rahmat. Rahmat. Katta rahmat. Kayf, zo'r.